Кайфуем как депутаты, дейді. Бірінші сабап, оша сабап. Үйленіш керек. Давай, әке! Енді өкем... Үйлен келеді... Дама козыр, my friend. Конечно. Хатын әке бұлан қарақы? Подкаблучник. Яғана қырық тәжейміз өй бар бұрам? Йоқ. Красавчик, мен амашына заход қиген болар. Тим 7 тола қадыдым, мен өзім 7 тола қаламан. Бұрлы алу алу алу. Бұрлы алу алу. Бұрлы алу алу. Оның қанағы дұрмашын. Оның өке тұттим амам. Мәңе қара. Есен мене қара, нема дейелсе. О, мәңе қара. Яқшы көрамен, деп ұзаны шей бәл. Оша католик церкіміні атрофы. Фоқшала и марихуанала. Вот ваша налоги. Нема гап. Яна нема гап. Нема гап. Яна нема гап. Нема гап. Яма нема гап. Утырп. Не, мойлой ном яса. Устырмақшы ма? Ты дебил? Нет. Роса, мойлой устырмақшы маза. Это плохо? Конечно. Почему? Енді ма отта бабаларым мойлой устырганды. Eski adamdı. Sen anı o anakanı korup uçan dostan mıydı? 92 yılda. Ne miydi? Nazım Safari'nin podcastını? Yok. Sen korudun mu kısaca anakabına? Tarıkçı bile. Ha. Başı. Ya toşta adam misal için ben gibi gepler yoktu. İminle adamlar zaman ne yapıp koyandı? Ne yapıp koyandı? No, bar anı o. Ne dedi? Bar buluş gereydi. Az günüm de o. Maylı anasını yansır. Lekin koçu dürgende. Normal bir soru değil mi? Sen pozitif bir şey değil mi? Rojen kanaka stroji bu se, sen şunlaka seriözni isen de. Şunlaka bir daha. Bana uzun için ciddi bir bürgen bende vakti de çünkü değil mi? Patamış tak prini tabi bu. Onunla görüş. Dışa kırıp geldi ya onunla kırıp gelişti. Murfaz'dan sonra it hadi. Hadi şunlaka bir bürgen mi sen? Liseydi. Ano Sardar Blart'ti familias kelishindiydi. Ano salam desa ano kegan kelmaganlar anaqlishchi. Men bilan xotirladim. Jiddiy turib, "Man" derdi. Haligacha esitadi shuni postoyan. Nima aytdi? Tosh obrazda. Masalan, bitta joyga borasan, любой misol uchun yagona darcha, uyoq-bu yoq, короче, oddiy ish qiladigan joyga borasan-da, kulib gaplashsang, inakda bo'lmaydi, что доброту за слабость принимает. Да, biz ato shunaqa. Keyin yashay deysan-da. Qossami, davlat ishini qil deysan, короче, qattiq gapirgandan keyin bu qoladi. Chunki bizda anu spokoyni gapirsang tushunmaydi. Ha, yaxshi. Baqirish kerak. Shunaqa. Joy короче, yamaydi. Agar va deysh. Mana shu narsa ham imindan azgina yomonda. Odamlar o'zi sistemani o'zi bizani aniq qo'yibdi-da, o'shaning uchun. Mana bunaqa yurganlarda ham bizdan shayb yo'q, birachki. Oxirgi 6 yildan beri baqir chaqir bo'lib qoldi. Qatta. Hamma baqiradigan bo'lib qoldi. Battar. Ay, ovozi ko'tarilib qoldimi desammi? Salashib gaplashadigan bo'lib qoldi. Turorningdan san, nima deyapsan deb. Oldin nima qilmasdan? Munchalik emas edi, oldin san boshlar. Salom hammaga. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, tuzumisizlar? Salomatmisizlar? Xo'sh, rubrika davom etyapti. Har podkastda, har suhbatimizda mana shu narsani ushlab turishga harakat qilamiz. Yana davlatlarga sayohat va biz bugun qayerga sayohat qilyapmiz? Siz gapiring. Men sizni to'g'rilamoqchiman-da. Gapiring. Amsterdamga, Gollandiyaga. Ha, mana. Endi men sizni to'g'rilayman. Qani? Gollandiya degan 2020-yil 1-yanvardan beri Gollandiya so'zi ofitsialni pechisal sushovat, to есть. Да. Ага, окей. Buni o'shaning uchun Niderlandiya deysan, Netherlands. Netherlands. Amsterdam просто ассоциация. Народ, yaxshi-yaxshi ko'p-ko'p shaharlar bor. Просто Amsterdam как poytaxt shekilli. Поэтому... Yes, my friend. В общем, Niderlandiyaga sayohat. Хабар мана. В Голландии полицейские открыли стрельбу из-за бутылки водки. Блин. Bitta zo'r gap tiqib ketmaydi. Если что, полицейские, милиция ходимы, полиция ходимы, отшты, битты бутылка араны, отшмы боге. Короче, мама боге, не боге. Хан ван это вообще? Короче, осы, битты енгеле дайрла пьеган едем, да? Ха-ха-ха! Койдам? Ну, шаур койдам. Anaqaga o'xshaydigan mashinadan odamlarga anaq qilib pistolet ko'rsatgan bo'lgan bittasi. U qarasalar keyin buni politsiyaga xabar berishgan, mashina odam bitta mashinada pistolet ko'rsatdi deb borib tintuv qilishsa, u
araq bo'lgan. Pistoletni shaklidagi formasidagi araq bo'lgan. Bizda endi bilmayman, yoki yoshlarmi qanaqadir. Ana 23-ni pistolet olib yurib ham bizda apasini ham bizda сразу tartib. Конечно, конечно, у машинада тем более оз кечалар. 23-ni. Ve har teshirishadi-da, o'sha azgina vesenyaga cho'moq yo'q, buni olib yurib bo'lmaydi. Bir tarqalib ketdi, singlim, xabarlar Toshkentda ko'pchilik mana pnevmatikami? O'sha bilan ugrazats qilib, otib, madarlar qilib bir vaqt bo'ldi, period 2 yil, 3 yil oldin adashmasam. Shunaqa. To'g'risi biz nech marta biz qarovimiz oxirgi situatsiya dunyoda bo'layotgan ba'zi bir hamma biladigan vaziyatlarida deb bizda juda ko'p informatsiya faqat shunga tegishli bo'ladi. Siyosiy anaqalar, yangiliklar faqat o'shaning uchun unga zatsiklitsa ham yo'qmi, chunki hamma siyosat bo'yotdi. Shunaqa. Shunga harakat qilamiz, qanaqadir boshchalar interesniroq narsa topish, uni ham orasida ja interesnilari endi bormi yo'qmi, o'zingizlar aytasizlar, shuning uchun mana kengisi. Yes, my friend. Okay, yeah, okay. Amsterdam reveals 85 million station bike. Короче, Amsterdam 85 million евро xarajat qildi bir 11 mingta velosipedlarni parkovkasiga. 85 million dollarmi? Da. Dollar emas, evro. O'sha daryoning asosan suv bo'lganligi uchun, как бы o'shani anaqasini hisobga olib, suv tekida podzemniy parkovka velosipedlar uchun i ancha zamonaviy i o'sha vmeshchaymosti 11 mingtaga yetadi. Вот. Bu hayp emasmi? Nimaga yer ustida sig'mayaptimi velosipedlar? Joy yo'q yer ustida. Unaqa ko'p joy yo'q, chunki yer ustidagi ko'p parkovkalarni ko'rganman. Naryo birinchidan vashi ana xuddi svalkaga o'xshaydi. Bu velilarni qo'yib qo'ysang, ana juda ham ko'p topa olmaysan, короче, agar arendaga veli olsang, naryoda topa olmaysan joy. Joy topsang ham, keyin qo'yib ketasan aylanib. Qaytib kelgandan keyin qaysi bir san veli kim bila olmaysan, slishkim ko'p. Boshqasini yurib ketdi. Endi qilib qilsang bo'ladi, agar ololsang, naryoda mana shu veli o'g'irligi. Просто bu сообщение nima uchun, ko'rib o'qib bermoqchi bo'ldim. Pul nimaga ishlatilyapti? Qanaqa ularda muammo oladi? Да, мне бы какого, да, да, какого уровня, да? То есть bizda kuni bo'yi hamma mana mashinalar, har kuni mashina deb harakat qilsa, bular uje mashinadan davno atkaz qilib, velosiped i unga yarash sharoitlari mana yarashyapti. Yo, endi 100%, lekin baribir klimatik shartlarni, i keyin infrastrukturani o'zini mana qilish. Bu yerda yozda misol uchun 18-20 gradus havo bo'ladi. A bizni yozda chiqib ko'rgan. Velikda 55 gradus o'zi konditsioner zo'r yuraysan birinchidan. Qishda ham mana -20-25 gradusli bo'lib ketyapti. Qarang qishda. Normal, bilmayman, aytib bu yil sal vaqtmi bo'ldi, to'g'ri, sharoit sal yetmaganligi uchun, lekin bu ham misol naryoda velikda yuribdi deb aytishimiz mumkin. Nu Amsterdamda общественный transport ham yaxshi rivojlangan-da. Bizda ertaga ko'chada san aytayotgandek o'sha plus 50 bo'lib ketsa odamlar metroga tushmaydi-yu, metro hatto vashi salqin, vashi anu chotki deylar yo'ni xo'p. Eskisi Sergelida qurilgan unaq salqin emas bo'lmaydi. Balki yo'l ustida yuraydi. Okay, mayli. Endi baribir-da, naryoda sharoit bor, lekin bizda nima qiladi? Bizda kondiyorli mashinani oladi, yo'q, mashinasiga kondiyorni qo'yish arafasida bo'lib qoladi. Bu со временем, наверное, придёт. Misol uchun hozir turib o'tirib olib yo'da hamma velik o'tishi kerak. Yo'q, yo'q. Degan bilamancha, skorey shu foydasi yo'q. Yo'q, endi nima deydi, aytmoqchi bo'lgan gap o'sha mashinaga bo'lgan talab sal kamaytirish kerak, bo'lmaydimi? Pamoymo, tag'im bilmadim. GM'ga qarshiligim bormi sen? Foydasi yo'q. Hindistonga ham, yo'lga ham foydasi yo'q. Galandiya nima bilan assotsiatsiya qiladi? Galandiya deganda, to'y Niderlandiya nima keladi kallangiz? Red light district. My friend, of red light district. Sir. Sir, aha. Lola. Lola, aha. Melnitsa, может? Da. Ha, ularni davlat cho'k ketyapti, Niderlandiya aniq okeanga cho'k ketyapti, to'y Moriyaga cho'k ketyapti. Ular nima qilishadi? Dengizni shunday bo'lib olishadi, bitta qanaqadir ham chastinida. O'sha yerdan suvni atkachaj qilishadi obratno u yoqqa. Moriyaga, to'y dengizga atkachaj qilishadi. Bunda естественно мельница yordam beradi. Мельница shamolda aylanadi, keyin motorga ulangan suvi u yoqqa kachaj qiladi. Ha, kachaj qiladi-da. Keyin yerlarni to'y suvdan ozod qilishadi. Keyto o'zini yerini ko'paytiryapti. U yoqda yer nima? U dengizning tagi. U yoqda dengiz tagida nima bo'ladi? Loy. To'g'rimi? Dengiz endi uysesini loy, mana u yoqda nima o'sadi? Ular nima o'sishini bilmaydi-da, keyin qarashsa u yoqda lola o'sar ekan. Balchiqda. Ha, o'sha yerda. O'shandan keyin lola, короче, Gollandiya adashmasam, to'y Niderlandiya adashmasam,
dünyanın 90% loyasını anaqa beradi, yetkazib beradi. Ha, serozmi? Da, i o'shan bilishgan-da mana narsani. Keyin yana nima bilishgan? Bu u joylarda yana molga anaqa bo'lsa-da ko'p. Ovqat. Molga o't-da, o't. My friend. Ovqat-da unga. Da. O'sha bo'lsa-da, o'shandan keyin bular chorvachilik rivojlanib ketadi. Keyin chorvachilik yaxshi, anu sutlar yaxshi saqlanish uchun u yerdan yestesin nima qilishadi? Sir qilishadi. To есть, masalan, mana shuna problema bor, problemani qilib, to есть, yechimini topib, to есть, o'sha ustida ishlab, to есть katta cho'qqiga chiqib ketgan odamlarda ular, tushunyapsizmi? Bizda masalan shu mana Toshkentda ko'pchilik sig'mayotdi, shuncha ko'p mana zidaniyalar qurib tashaldi. Problema hal qilish uchun, lekin ketidan. Yo'q, hal bo'lyapti problemalar. Siz unday demang. Set o'chayapti-da. Set yona. Set yona, aka atomli elektr stansiya qursa yona. Xohlasa. Endi prosta bizga aytmoqchiligim O'zbekistonda mana nechta qanchadir, men endi to'g'ri statistikani bilmayman. Ko'p joylar cho'lku. Yo'qda ham yaxshi o'sadigan narsalarni topish kerak. Shu bilan boyib ketish kerak. Tushunyapsizmi? Buni o'stirish kerak-da unda. Saksovul misol uchun. Saksovul, ya'ni ko'p o'simliklar bor, любой sharoitda o'sib ketadigan. Ну, o'sha narsalar. Unga endi biz Yevropa bo'lishimiz kerak. Ну, xudo xolisi bo'lamiz. Yevropa biza bo'lsin, ey. Qana Yevropa bo'lamiz. Yevropa O'zbekiston bo'lsin, ey. Bo'ldi, boshqa gapingiz yo'qmi sizlar? Boshqa gapingiz bo'lmasa, biz lekin suhbatga o'tib ketaveramiz. Shunga давайте qaynoq suhbat sizlarni kutyapti. Kutinglar va o'tinglar. Ket. Like bosinglar, comment yozinglar, share qilinglar my friends. Okay? Okay. Men hozir anu birta million tuda suda ishlarim bor edi. Shuna shunday hal qiling, agar qarshi bo'lmasangiz hozir shunda. Tak, bitta mundoq qilsam, mundoq qilsam. Nomda. Intina. Почему этот трек не выходит у меня из головы? Uni eshitganmisiz? U nashidmi? Nashid nima degani? Nashid emas, nashidga parodiya. Nashid o'zi nima degani? Просто nashid music deyishdi-da, tushunmadim nashid. Shunaqa sen islomiy qo'shiqlar. Xudo haqida, payg'ambar haqida, mana shunaqa. Anu, yana bittasi popularnisi bor-ku, nima edi? Qaysi narsalar o'sha ashular anaqasi? Juda ko'p Instagramda ko'p paylanadigan bor. O'shani tarjimasini ko'rsa, u nifiga u qirol haqida aytilgan ekan-da. Ha, o'sha. Zanki rahim keltirish uchun tirsib qo'yib yuboradi, garchi. Bu o'zimga boyaga anasi aytotgan anaqa tema yo'q yo'q. Yaqinda bitta bola qamalib ketdi shu nashid orqasidan. Arabcha tushunmaydi bizanikilar. Telefondan nashid chiqqan, atam prizif bul yahudiylar o'ldirishga prizif jihod qilgan. Oni payal prosta sidel. На арабском были такие слова там, убивайте евреев, этот джихот или он калилля, я убью. Офигеть. Не, ну это тоже, по-моему, дебилизм, да, нет? Ну да. Ну это в определенном части, наверное, да. Ну, на меге, он на коршкере, у нас очень, ну человек, хорошо, а рок-то ёму, а олдрама, сойма, на, мы залучим, да? Это тебе так кажется. В смысле? Рок-то. Rokda bo'lmagan unaqa. Ha, anaqacha. Oti nima? Gangster rap. U bla, so'yib tashlayman, o'ldirib tashlayman boshiga. Bang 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 unaqa narsa yo'q bu yerda. My friend, siz boshqacha targ'ibotni qabul qilgansiz o'zingizni anaqangizdan nima edi? Qishlaringiz. Xo'p, saningchi. O'tdi, unaqa targ'ibot bo'lmagan, o'tdi. Haqiqiy real life ko'rsatilgan. Ayni bizada hech qachon unaqa misol uchun iminni O'zbekistonni любой hududdan oladigan bo'lsang, hech qanaqa borib turib nima boyagi aytilgan gapdek borib urush qilinglar, janjal qilinglar degan targ'ibot bo'lmagan hech qatti. Faqat mashinadan qo'rqishgan, qo'rqqani uchun yana qaytingi qo'rqib battar qilib odamlar o'y mashina narsa bor ekan, mashina narsa bor ekan deb ko'payib ketavergan qayting. Короче, tarjimalarni ko'rish kerak. Наверное, ну, блин, ну, targ'ibot это ikkinchi planda. Наверное, да. Наверное. Нахуй кере. Ishqi, gap so'zimizdan keyin biz o'tirib qolsak bo'ladi. Hozir bu yog'ini shangshum. No. Why not? Choyxonada ham gaplashadigan gaplar-da bu. Yo, endi mana choyxonada quloqlar bo'lmasa gaplashsa bo'ladi. Bu yoqda ham. Yana polli quloqlar. Hech kim ketmaydi. Mujik sizlar-ku. Voy. Targ'ibot. Mana сразу hammaga salom, xormeli, biz mana boshlab yubordik, gaplashib yubordik. Nima gap? Suhbat, xush kelibsizlar. Sizlarni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Rajabboy, Sardor va bizning bugungi mehmonimiz
in taku yani dolzar mavzularni ichida qaynoq-qaynoq qadamlar tashlaydigan inson endi meni tasavvurimdagi. Endi maza. Hozir ko'ramiz oxirda hamma ana qilib qo'yadi. Qani gapirasmi? Qani ko'ramiz. Nozim Safari. Nozim Safari. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Qalaysizlar? Yaxshimisiz. Choy-choyinglar bormi? Choy borak. Hammasi joyida turibdi. Ko'stayman. Bugun ish qilib freestyle etish shart bo'lmaydi chunki freestyleda men 0 bilan 1 o'rin o'rtasidaman-da gazeta. Mayli, unda qilmaymiz. Qilmaymizmi yoki ketamizmi masalan? Mayli, qilmaymiz. Aka, lekin polni freestyle-ga moslab kiyim kelibsiz-ku polni taq. Нет, ma deydi, "Меня сегодня мама одела" deydi-ku. Mabodo Abbos dizayneringiz emasmi? Rapper. Abbos, по-моему, Ozodda ham dizaynerga o'xshaydi. Ne. Katta ehtimol bilan. Ozod oldin boshchi kiyinardi, men. Ozod Shukurlayev. Stand-upper. Aha. Shu, kisachi, da. Rasa prema ana qilishdi. Juda ishlik ekan bir-biriga boru, men qarab turibman-da o'sha kun stand-upda. Abbos-da gap so'zlar, qanaqadir yuz kiyinishlar, yuz mimikalari. Voy dedim, bu Abbos takoy turi ekan, boshqa Navoiydagi turi. Navoiyskiy Abbos. Takoy podoriginal-da. Не, энди, ну, смотря с какой стороны видео, ваш тараф да, лекин Азат смешнее шутит, чем Аббас. Без обид, Аббас. Аббас не должен шутить вообще, он поет. Ну, он иногда хочет быть, юморист боги скептора, да, Аббас. Я пытался. В общем, хазы, аке съемки данки лептелар. Кульгуланды? Да. Кургиланды. Ланды-ланды, кургиланды, башланды. Кургиланды. Шнеш нахат қоймадыз? Білмадым. Мен бан ном ойлашқа ona harakat qilganim yo'q, intellektual show, yumoristik, nima qilsa bo'ladi, davayti kulgu intellektual qo'shib yuboramiz, kulgu intellektual. Takoy. Xandalak versin, takoy 90-yillar usuliga mos bo'lgan yumor. Men yasab kelgan birinchi savolim mana shu edi bo'ldi. Bo'ldi? Ne, kulgulandi qo'ymadi. Ikkinchi savolim ham bor. Yo, qiziq savol ekan, mana uch ancha o'ylagansiz buni. Ha, rasa. Bilib turibdi, chuqur mohiyati. Da, конечно. Ikkinchi savolim, tayyormisiz? Qanaqa bunaqa bashara bilan televizorlarga chiqib popularni bo'lib ketish mumkin? Mana ko'rib turibsizki, popularni emasman. A. Televizorda ham chiqdim. Achon tutdik? Da, почему я тут? Tushunmadim. Просто yo, kecha aniq o'yladim-da, biling mehmonlar kim chaqirsa, lekin syomka qilish kerak. To'xta, yaqinda Nozim aka bilan ko'rishdim dedim-da, oka keling. Aka ko'rdingizmi, nima uchun bu yerda o'tirdi? Da, da, butat. O'zi bugungi syomkadan ham mana shu sxema bo'yicha kelmadingizmi? Kimdir ham atay bo'lib qo'ygan boshqa. Yo, men o'sha yoqqa ko'tarilganman har doim. Kimdir kelmay qolsa, meni chaqir, shunga. Ishni oldi turasiz har doim. Da, da, всегда любой момент chaqirsanglar. Tayyorman, shayman. Farqi yo'q, syomkam bormi yo'qmi? E, akaga ham pastroitsa qildik-ku. Qildikmi? Ha, soat mana necha hozir? 12 bo'yapti, pasti mana 12 da ko'rishdik. Kutdik mana shuncha. Ye. Bu chekkan zahmatlaringizni vatan unutmaydi. Получается, что siz bilan oxirgi podkast emas-ku? Eshitishim yana kimdir amatdi. Bilmadim, endi bitta qanaqa gaplar bo'lishi bilan bog'liq. Agar qiziq gaplar bo'lib qolsa, oxirgi podkast bo'lmaydi, faqat bu yerda emas, o'sha bizdan ancha vaqtimiz bo'ladi podkast qilishga. To'g'ri, yo'q bo'lmasa unaqa narsa. Chunki hammamiz adekvatnimiz, o'ylamayman, что qaysidir nadidan o'xshagan gapga ishlab o'lib ketadi deb o'ylamayman, o'sha so'kish boshlandi. Hozir bitta masala anaqani berdilar-ku mana. Gapga yo'q, gaplar bo'lib ketganini. Yo'g'ona 40 tajimiz yo'q baribir. Yo'q. Yo'q. Ana nima deydi? Dorda yuradiganlar qalinroqda yursa, men ipni ingichkasida leska yurish yaxshi ko'raman. Nima deydi? Odam yoshi kattalar bo'lsa, tomi ham ketaverar ekan bormi har xil narsalarga endi. Uylanish kerak. Uylanganmisiz aka? Da, ikkita farzandim bor. Krasavchik. Bizanichi o'zi yaqinda aboka sezdi qaysidir syomkamizni. Aytayaptilar, bu o'zi shunaqa bo'ladi. Bo'ladi, necha yoshsiz? Uylanganmi yo'qmi? Faqat mana shu dejurniy savol bo'lib qoldi. Sen rangingiz qanaqa? Shunaqa. Mana endi sizlar ikkita uylangan, xo'p, endi menga tashlaysizlar hozir xuddi deyilar. Tashlaymiz. Kimga tashlaysiz? Ну, хотя, ну to'g'ri, men tashlayarkanman. My friend. Uylanganlarda tashlash bo'yicha problema yo'q. В принципе, да. Bizda ham vashcha yo'q problema. Biz ulgurish kerak. Biz ko'proq tashlaymiz. Endi duh ko'pda chunki. Endi ukam u charchamaymiz tashlayotganda. Unitas, unitasga tashlash. This is aqua park for my babies, my friend. Foydali foydalish koeffitsiyent 0 ga tengdi.
İşlab çıkarışını doğru getirdi. Mene, mene. Topa doğru, topa doğru. Vot. Nikor ki intellektual mesti. Mene hazır gapleyem sekin sekin. Bolşe, şuna kara. Endi hazır bizde kulgu intellektual ham bo'lyapti. Suhbat intellektual ham bo'lib ketishi mumkin shunga. Podcast intellektual. Podcast intellektual. Vot. Nerush qilmayapsizmi aka? Men joy o'tiribman. Men zakr etib o'tiribsiz qo'lingizdan nima qilib. Bilmadim mana qush to'q qo'ysa. Qulay ekan. Psixolog. Manda qo'yaman, manda qo'y. Tak, oxirgacha. Politikmiz. Ya, ya, ya. Ya, lekin aka harakat qilganlar, xabaringiz bo'lgan, bo'lgan shunaqasi ham. Siz rostdan ham deputatlikka nomzodingizni beraymi desangiz? Ha, nomzodimni qo'yganman, qatnashganman, yuta olmaganman, janjallar bo'lgan, prokuraturaga borganmiz. Yuta olmadim debmi? Yo, endi etap ayrim bir qonun buzilish holatlari bo'lgandi. Ha, ishini oldi turib odamni menga ovoz berdingiz. Yo'q, yo'q. Xullas, deputatlik haqida o'zgina gapiradigan bo'lsam, Sergeli tuman, Obrahmat. Bo'lmasiz-da aka, men o'sha yerda men podersh qilardim aka men. Yo'q, lekin bitta ovoz ko'p narsa hal qilardi. Shu yetmay qoldi bizga necha bo'lib qoldi. Voy, shunchalikmi? Okay, xo'sh, xo'sh. Qo'llarim tishlashgan, это вообще была история. Давайте mash haqida aytgina, поподробнее nima tema. Chunki bizga oldingi safar bitta deputat keldilar-da, lekin unaqa qiyinchilik aytib bermadilar-da. Ha, ularning podkastlarini ham ko'rdim. Ko'p ayrim bir fikrlarga qo'shilmasligim mumkin, lekin men o'zim tarafimdan aytib bergan bo'lsam, 2019-2020 yillarda endi mana bu erkinlik shabbodasi ufurib turgan paytlar esirayotgandi. Da, da, o'sha paytda biz nomzodimizni qo'yish taklif qilishdi Adolat partiyasidan, biz ruhlanib ketdik. O, davayte deputatlik. И qaysidir ma'noda biz siyosatshunoslikni o'qiganman. Biz prem tayyorgarlik ko'rish boshladik-da, tam xalq bilan uchrashish. Там плакатларни тарқатиш, там настоящий там сайлов кампаниясы, да? А, вот. Сайлов кампаниясы. Кимдер, кимдер эмес, аксарият одан просто депутат болганны кейин ишти. Кейин билади, ха. Болгандан кейин. Да, депутат болсо, я, рахмат, рахмат деди. Да, а биз прям ҳаракат қилганбыз, битта катта автосалон директори, битта яна катта тадбиркор, и биз битта какие-то нимада инородный материя биз, да? Ularning orasida maktablarda yig'ilish qilganmiz. Bizaga o'xshagan boshqa bloger, aktivistlar. Nima temada? To есть menga ovoz beringlar, ovoz bersanglar mana xil qilib tashlayman degan narsani siz nutq bergansiz yo'q shunday. Da, men avval aytardimki, avvalambor men asosiy vazifam sizlarga nimadir qilish emas, men bo'y emasman, o'zi deputat o'zining cho'tagidan pul ajratish ham kerak emas, saxovat deyishadi, deputatlar saxovat qilish kerak. Ular u narsaga majbur emas, deputatlar asosiy vazifasi qonunchilikni yo'lga qo'yish. Shunday yo'lga qo'yish kerakki, odamlar yaxshiroq yashasin. Sergeli tumanida shunaqa muammo bor edi. Sergeli tumanida ishlab chiqarish ko'p. Pul ko'p, soliqlar yaxshi, lekin soliqlar markazga tushadi. Ha, mu pitlaganli soliqlarni o'zi rayonga tushishga, rayon o'ziga qolsa, rayon o'ziga qancha ko'p qolsa, shuncha ko'p yo'llarni remont qilish mumkin. Shuncha ko'p maktablarni remont qilish mumkin. Hidni yo'qotish mumkin. O'zi bitta joy bor-ku. Da, da, любой проблема. Shunaqa. И где-то 3-4 barobarga ko'payardi rayonni byudjeti. Shuni taklif qilganman, odamlarga yoqqan, hammasi zo'r, hammasi zakonni, keyin o'rtoqlarimiz bilan har xil okruglarda bir-birimizga kuzatuvchi bo'lganmiz. Kuzatuvchi degan narsa bor, prosta saylov paytida o'tiradi 4-ta odam. Kandidatlarni vakili, ishonchli vakil deyiladi. Men kimnikidadirman, u menikida, boshqasi boshqasinikida i oxirida saylov tugagandan keyin javob nimalar chiqish kerak-ku hisoblash kerak. Biz hammasi kuzatib turamiz. Bizani ko'zimizning oldida kuzatuvchilarning ko'zini oldida bu narsa ochilishi kerak. Bitta-bitta sanalishi kerak. Hammasi sanaldi, hammasi yaxshi ketyapti. Videolarga olyapmiz. И o'sha sanalgan narsani, oxirgi qog'ozni bizga ko'rsatmayapti-da, ichga kirib ketyapti. Alohida xonada. И не выходит. Yarim soat kutyapmiz, bir soat kutyapmiz, chiqmayapti. Men eshik taqlatish boshlayapman. Ey, nima qilyapsiz sizlar? Davayche, chiqaringlar. Opko kirishga ketishga haqqi ham yo'q edi-da, o'sha ochilgan joyda hisoblab, ochilgan joyda protokol tuzish kerak. A protokol ichkira tuzayapti. И men orqadan ovozdan eshitibman, с кем-то, короче, она разговаривает. Говорит, bunga qancha, menga qancha, buni nima qilamiz, ana uni nima qilamiz. И nimadir chizmachilik qilishgan o'sha yerda. И men eshikni kuch bilan ochishga harakat qilgan paytimda, eshik oldiga bitta boshqa o'qituvchi kelib turib oldi. Bog'cha nimasi, tarbiyachisi. O'qituvchi emas. Oching, mumkin emas bu qilayotgan ishingiz. Bu qonunchilikka zid. Endi biz erkinlikni endi shamollari bo'lgan paytda bizga hamma zarur deb o'ylagan. O'zbekistonda tam polittexnologiya qilish mumkin, boshqa qilish mumkin, ne nifiga. Eshikni endi ochaman degan paytda gaz qo'limdan tishladi-ku. Ya вообще не ожидал. А, bu тогда в прямом смысле тишлады деди. Да, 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 да. Ой. Bu voqea ozodlik, ozodlik har xil BBC-larga ham chiqib ketgan. Ayol kishi katta, katta ayol. Lekin erkak kishi-da.
Yani sam fakta o işte mesela nasıl bu sebep. Ya etet bu taraftan kuyulide, mesela çünkü ben xahla gelen bollardım, uzun bollardım geldi bir şey işte. Ben deputatlık paytımda, deputat bu muhsin bugün paytım, ben karşılıklı bugün, ben uğraşıyorum, unta, unbişte adam kilitli yok. Aslında ise fakat ben bir ayol kişiyle geldim. Ya o şey ben prensibi tohtadım ben. Ну, яхшы ю, хотя бы. Принц аёл чин тохташсы тохтатып қоярган, дей, тишлашып те тохтатып. Да, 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 да. Галаты, галаты, да, шушин. И прям ай дишне билмейсиз, энди аёл киши ишлепти, унака. Типа, аны таком огырмайапты, турсуз. Да, такой кулум, реально кулум шуна, мен баягы излары бар деп, ёп, ёп, хамасы расмий болуп протокол кылып, журналистлерге интервью берип, азгына ишкенлер болган, прокуратурага барганбыз. У аёлларны жазалаш экен, минималдык иш кылып. Ben yutamayken ben, ben ağaçlarım ben yutamayken burantası. No, bize yetekçiydik. Hakikaten Koçu'daki odaya halı, bize her gün borup agitasyon kılardık, plakatlarımızı verirdik, düşündürerdik, mamlaka, mamlaka, mamlaka edip. Lekin, yutamadık. Okey, bu soru değil. Siz ben şimdi nohaklı bulup durup diyor. Kim, çıkmadınız mı? Kim, uzun pozna da, bitti ben için sayılı neticelerini uzgatırmaydı da. Onu yana boshidan. Da, o'zgartirishadi tezroq bo'lsa agar. A, ani xatili prosta maksimum cho'zishdi. Mana bu tergov ishlari boshqa qilib, keyin uje o'sha 15 kun murojaat qilinadigan vaqt o'tib ketgandan keyin uje apazdol. Qarashi shunaqa ediki, bir tarafdan nob qarasa ularning mantig'i ham tushunarli. Qaytta Umid Gafurga o'xshagan bloger siz hokimsiz o'sha tumanda sizda deputat bo'lsa agar, uyingizni kuydiradi-ku. Chunki bizda misol uchun o'sha budjet qarorlari nimaga muhokamaga qo'yiladi, deputatlar tasdiqlash kerak, qo'l ko'tarish kerak. Savol berish kerak. Nimaga menga buncha pul beryapsiz, hokim aka, menga buncha o'zimizda xato narsa, hokim nimani deputatlarni raisi ham hisoblanadi. Это неправильно. Deputat bu parlament hokimiyati, hokimlar bu ijro hokimiyati, uchta hokimiyat bor, sud hokimiyati ham bor. Bizda ijro hokimiyati parlament nazorat qilyapti-da, napriymuy, chunki ular o'sha deputatlar kengashini raisi ham. Bunga o'xshagan, menga o'xshagan blogerlar unga savol berib, xit qilib, azob berib, jurnalistlarni chaqirib. Короче, bir tarafdan kamot это не нужно было. Да, o'zlarini shunday qilib strahovka qilishdi. Qo'llaridan keldi. Yaxshi zo'r. Ani situatsiyasi o'xshaydi, deputat yaqinda polni u xalq bilan aloqa deydi-yu. Kusherbayev. Da, da, da. Yaxshi, yaxshi o'rtog'im, og'anim. Вот, у ям кин мадр уже чарчап болды деп ана қорды. Енді ё, майлы ё, енді бу сізге мынақа қатты. Мен айтмақшымын ки, уларда ям қанақадыр көп гапырышы бастағаныға бәлки ахыркі. Да, да, болады, болады. Давлені основной масса депутатлар бізде tayinlanadi da, ochig'ini aytish kerak. Ну, никто это не скрывает. Bu narsa biz aytgan gapimiz noqonuniy emas, shunaqa muammo ham bo'lmaydi. Shuning uchun asosiy qismi serai masa, который просто nima deysiz, qo'l ko'taradi. Bitta ikkita gapiroq faollar bor, nuka Kusherbayev yoki Doniyor aka bor yoki men bordim yoki Obijon Latipov deganlari bor edi. Nima deputat bo'lganim yo'q. Ular haqiqatdan xalq bilan ishlardi. Xalq bilan ishlash degani bitta qishloqqa borib asfalt qilib berishmasdi. Chunki asfalt deb nima uchun yirishadi? Deputatning asosiy vazifasi qonunchilikka shunaqa o'zgartirishlar kiritish kerakki, chunki xalq yaxshiroq yashasin. Deputat borib saxovat, xayr qilish kerak emasda. U bir martalik aksiya, u ichimga foyda bermaydi-da. Misol uchun kimgadir bitta pechka sotib olib berganingiz yoki gilam berganingiz bilan u odamni hayoti yaxshilanadi. Deputatlar bizdan napasdan asnoy bu shunaqa ana qilishadimi? То есть ikkinchi marta uje aytyapsiz-ku, to есть saxovatli qilish yo'q bu yerda. Bizda nima bo'ladi? Bizda ataylab tadbirkorlarni qo'yishadi deputatlikka. Ha, shu puli bor, davlat ozgina xalq deputatni o'chirsin. Chunki hokimiyatning ishiga aralashmasin, xayr xayr saxovat qilib yuraversin deyshadi. Но aytmoqchimanki, bu tizim noto'g'ri tizimda. Noto'g'ri tizim. Dunyoning biron joyida deputatda xayr saxovat qilish kerak emas. Uni saxovat shu ishlasin, to'g'ri ishlasin. Misol uchun mana biz ochib chiqqan mavzu o'sha budjetni sergeliga tushirish degan bilan qo'rqitib yuborgan. Потому что там большие деньги. Katta-katta odamlarning manfaatlari bor. Bu qattiq tirriq bolalar kelyapti-da. Давайте, всё, markazga, центрга emas, shaharga emas. Endi tumanga tushadi degan payt. Воу, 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 воу. Во, потише, братишка, ну вот ты бол. Мана бу Волан-де-Мортны номын айтыш мүмкін эмеске, шуңа оқшаған, айтыш мүмкін болмаған нәрселерді. Ха-ха-ха. O'sha narsa qisqacha yaqinda o'zgarmadimi-ku, chunki bizda Sergelda ancha joylar remont bo'ldi, bu narsalar bo'lib ketib qoldi. O'zgardi, lekin bu sistema o'zgargani yo'q, lekin hokimning nimasiga Elbek Shukurov hozirda hokim yaxshi ishlayapti. Rasa yaxshi ishlayapti, odamlar maqtadi. Da, KVN-da. Juridda. U hozir Sergelda hokim. Sergelda hokim, undan oldin zam hokim edi, Ortiqxo'jayevga Toshkent shahrida. Ya, ne znayu. Tanishim bor, tanish bilishlar bor, yetti chora. Men o'zi ot familiyasini ham bilmas edim, lekin odamlar rasa maqtadi. Da, yaxshi ishlayapti. Elbekka kelib. Elbekka o'zi yaxshi. Bizda metrolar qurilib ketdi.
Да. Элбек якында койылды, өз 2-3 жыл алдын. А мен 4-5 жыл алдынги вазият деп. Ну да, да, да. Оша сиз тосту баштыгыз. Яна битте харакат көрөң, энди своя экен элек. Ну я вообще уже. Лекер аз сиз учатыпсыз. Бары шунча көп нерсе булар кесип, ану именно бу анунды вау дома. Я энди яштыкта сөзкөтө кызыкмам, көп окуйман, көп харакат кыламан. Просто шунун ичинде коорулуп жүрмөн, кийин кам консультациялар, сөзсөз консультациялар бериш менен шугулданаман. Ну, сөзсөз консультация демейлик. Ну, сөзсөз консультациялар. Bizdan shu hozir biz bemalol gaplashaveramiz-da. Yesitchilarga uje bilib turibsiz, qatga o'tib ketyapmiz. Qatdan kirish aniqi, ro'vni ya'ni. O'zi misol uchun deputat bo'lishlikdan qanaqa manfaat u yerdan? Oylik uchun odamlar deputat bo'ladimi? Nima bo'ladi? Oylik bor, faqat parlament deputati bo'lsa. Bu deganiki markaziy oliy masjid o'tiradigan deputatniki. Qolganlari mana misol uchun tuman kengashlari bor, shahar kengashlari bor. Ular oylik olmaydi, ular jamoatchilik asosida ishlaydi. Как волонтер. Как волонтер, да. Уланы асосий манфаты депутат, мана шу узыны сайлаган халкны вакили, оша халкны вакили сифатта парламентте отырып, оша халкны манфатын химоя кылыш керек. Вот. Узыны манфаты шу булыш керек. Депутатлыкка, да, сокка үчүн, пул үчүн кимейди. Бизде көпчүлүк эле депутатлар, бой, уябия, кайфуйм как депутаты, дейди. Депутатлар унака болуш керек эмес, мошсуз, туурабы? Унака болуш керек эмес, демейапмын, бизде депутатлар бой эмес. Чүнки улар ойлук эле, өзүгө жараша. 5000, 6000 ойлук алат, иши дополнительный канакадыр карточкасына пул түшүрүп беришет, и то бул хамма депутаттык эмес. Унака манфааты жок, просто халкка жардам бергиси келген, немедир өзгөртмөкчү болган, ислахат кылмакчы болган, халкнын жакшы жашашын истеген адамдар өзү иштеп активист болуп депутат болушка аракет кылат. Bizda давай bu mana bu mana bu tadbirkor edim ha tadbirkor давай to'rtta maktabga nima qilib bersin sport zal qilib bersin tipa tak ularga nima kerak bor deputat bo'lib misol uchunda o'sha именно biznesmenlarga aytaylik ularga qanaqadir ham ochilmagan eshiklar ochiladimi конечно o'sha tumanda deputat bo'lgandan keyin o'sha tuman hokimi qaysidir qarorlarni через deputatlar o'tkazadi-yu u deputatlar unga xo'p deydi yo'q demaydi xo'p degandan keyin ana qadar o'rtada nima paydo bo'ladi sizdan bugina bizdan bugina degan narsa paydo bo'lishi mumkin bo'lishi mumkin da bo'lishi mumkin no bu aniq man hech narsani bilmayman no естественно да parlamentdagilarda manfaat bo'lishi mumkin chunki parlamentda butun o'zbekistonga respublikaga ta'sir qiladigan katta qonunchilik loyihalari o'tkaziladi unda katta katta lobbistlar misol uchun farm sohasi bo'yicha qanaqadir yangi qonun chiqishi kerak bo'lsa farmni biznesmenlari там lobbirovat qilishi mumkin mumkin a u chiqib keyin mana shu qonun o'tkazish kerak deb turib beradi kerak bo'lsa shunaqa yo'llari bor bizada lobirovaniya mumkin emas lekin asli lobirovaniya ham to'g'ri qonuniylashtirsa bo'ladida parlamentdagilar nimadir qila olishi mumkin lekin yo'q bizada o'zini mustaqil fikrga ega bo'lmagandan keyin ularni sotib olish ham shart emasda принципе вау hali boshlamad yo'q yomon emas man shunchalik chuqur kirib ketdim man umuman hozir bugun bizda boshqa temada gaplashmoqchi degandik biz yumor biz yumoristmiz aka biz yashagimiz keladi hali bu ham kulgili holatku kulgili yo'q bu ham haqiqatdan ham man o'ylagandim hech mana siz bilan hozir gaplashib mana endi bari sanjar bilan gaplashib bir определенный знаниyaga ega bo'ldim deputatlarni yo'nalishi bo'yicha siz bilan hozir yana boshqacha boshqa tarafidan chuqurroq tarafidan yana bir o'rganishga aniq kelyapman lekin hech o'ylamadim что siz aytayotganingiz типа odam o'zini типа желаниясы бар boradi deputat bo'ladi в плане o'sha xalqni manfaatini o'ylab o'ylardim ular soqqa narayodi выражение бору кайфуем как депутаты мы нимадыр деген гаплары бар да бу россияда депутатлар бой башка шу нерсе бизде отурып калган встреча бизде эсе хокисор депутатлар хокисор потому что умуман уларда хокимият жок да өзү давлатты бөлүнүш принциптер деген нерсе бар да үчтө хокимият бар ижро суд парламент бизде бу нерсе бузулган муну каталан өзү жана тааныды хамма хокимият пирогун faqat ijro hokimiyati egallagan bu hokimlar kabmin mabmin boshqa sud bilan parlament почти что ularni xizmatkori unaqa bo'lmasligi kerak agarda uchalasi ham bir xil ishlasa bir birini tiyib turadida parlament kabminni sud parlamentni bir birini tiyib turgandan keyin там qanaqadir muvozanat paydo bo'ladi как amerikada amerikada qanaqa тупой prezident kelmasin amerika hech qachon krizisga uchramaydi потому что система shaxsga qarab o'tirmaydi система работает без shaxsов даже если amerikani bir joyga tiqib yuboraman desa ham qilolmaydi chunki parlament impichment berib yuboradi parlament impichmentni noto'g'ri chiqarayotgan bo'lsa sud impichmentni bekor qilishi mumkin и prezident o'zida ham qanaqadir vetosi bor короче bir birini tiyib turadi и система идеальная это revolyutsiya qilib hokimiyatni egalla olmaysiz yoki katta katta urushlar ocholmaysiz yoki iqtisodiy inqiroz uchramaysiz chunki любой qaroringizni sud
atmay qorish mumkin. Bu xuddi Britaniyada ham shunaqa emasmi? Karalevstvo, karaleva bordi, Elizabetda, ну, bor, всё-да. То есть uni anaqa Да, u ko'proq simvolichniyu. Да. Ну, ну да, и парламент именно, по-моему, его, да. Davlat parlament boshqaradi, да. Это круто. Yevropada boshqa joyda bu Shvetsariyada ham, по-моему, 6-tami nechtadir odam boshqarar ekan bitta davlat. Ularda kantonlardan vakillar bo'ladi. Viloyat demaydi, ular kanton deydi. Да, shunaqa. Endi bitta ofitsialni predstavitel bor, вот o'nga yo biron joyga boradigan bo'lsa, at Shvetsariya bo'lib boradi, atak butta prezident yo'q, butta o'sha Yo'q, prezident yo'q. Siz aytgan kantonlarda, Angliyada ham nima yo'q, prezident yo'q. Keyin rifma kelib ketdi. Если что, чуть не моделек комментарий дел. Мама, ты че, гэмпи зазрмал хуяну, ты? Дуэлэц лэ хархала, на серьезу тема гэмпля шоумс комментарий дэ хамма, язу ват, ты сука, ты? И чу мят кыргана, так ми улэ зуку ват, мэнэ кады. Кантон габдон дэм ахчэ дэзэ, шнэ хэм, шнэ хэм, шнэ хэм, шнэ хэм. Как раз. Ес, ес. Башка кара нет ёгады бит? Йо, умума. Умума, умума. Не, буланы башкарыш уша система сэм, по-моему, котта плюс тады, чунки, qonunni ular hal qilmoqchi bo'lsa, ular даже o'zi chiqar ekanda, mana xalq yig'ilar ekan, hamma bunda chiqib, biz mana shu narsa qilyapmiz deyar ekan, joyda aytar ekan, короче, proza против, короче. Shvetsariyada вообще система zo'r, ularda даже deputatlik sistemasi ham unaqa emas, ularda даже просто oddiy aholi hal qiladi, oddiy narsalarga deputatlar emas. Ну там это boshqa yer. Ну u juda ham og'ir emasmi, yemaydi. Texnikni bu jarayon juda ham uzoq. Qiyin emasmi? Oddiy xalq. Endi ular yo'lga qo'ygan byurokratiya shunaqa qilishganki, xalq o'zi aktiv bu borada. Xalq o'zi shu narsa qiziqtiradi. Ana u gap bor-ku, siyosatga qiziqmaydigan xalqni siyosatga qiziqadigan odamlar boshqaradi deydi-ku. O'zicha ular emasi apolitik emas, siyosatga qiziqadi. Har bir narsa uchun, misol uchun uyni oldiga skameyka qo'yish uchun ham ovoz beradi, borib ovoz beradi o'sha narsaga. Biz uchun uylarni oldiga gul to'g'ri qo'yamizmi yo'q degan shunaqa mayda-mayda narsalar bo'lsa ham borib, yo'q, beramiz chunki yo'q muhokamalar. Yoki bu anaqa ekan, uyda ham misol uy qurayotganda, misol 2 etajlimi, короче, uni dizayn, arxitekturasi qo'shnilar norozi bo'lsa, короче, uzr qila olmaydi. Bizda ham shunaqa. Почти что. Серьёзно? Конечно, yoningdagilardan agar bino qurmoqchi bo'lsang, yoningdagi atrofingdagi qo'shnilaringdan qog'oz olib chiqasan, qarshilik ham yo'q degan. Uy qurmoqchi bo'lsang. Da. Misol uchun bizning uyimizdan orqasida mana pristroykasi bor-da. O'shani dokumentlashtirish uchun yondagilar chiq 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 olib chiqilinadi qog'oz. Ну я, ну майли, окей, народ это слишком углублённо, да? То есть уйны рангигача экан, да? Ну, ну, может быть, может быть. Жёстко, чунки бу гап этишкан, да, шунака этиштики, что бизда бу нерсе как бы йок деген дей. А бизаникиле идея бердин хозир просто рангигача. Европада бир бюрократия жуда кучли, бу нерсе охиргача ойлоп чыгылган. Хулас, шу мавзуну тугатмокчы эдим. Демократия вот шу үчүн нерсе керек, да? Демократиянын көпчү гүлөйт халк хакимияты. На самом деле нет, демократиянын асосий принципи bu hokimiyatni yoki resurslarni bitta qo'lda yoki bir guruh odamlarning qo'liga tushib qolmasligi kerak. Biz ko'ryapmiz, bir guruh odam yoki bitta odam qo'liga tushib qolsa agar, uni tiyadigan hech qanaqa instrument bo'lmasa agar, urushlar bo'lyapti mana. Davlatlar rivojlanmayapti, xohlagancha xalqni ezyapti. Har xil mamlakatlar bor, nodemokratik. Вот поэтому Европа yaxshiroq yashayapti, chem nodemokratik davlatlardan ko'ra. Misol, mana demokratiya deymizda, mana shu ma'noda, mana Amerikani ham demokratik davlat deydi. Endi tasavvurlarda men bo'lmaganman, endi siz borib keldingiz, siz bo'lmadingizmi? Yo'q, yo'q. Ha, savoling nima savol? O'sha endi nariyoqda aytishyapti, bemalol nariyoqda tam demokratiya tudasida boshqa deyishidan qat'iy nazar, misol g'alati fikrlovchi odamlar bo'ladi-yu, misol uchun. Ularni anonsi yo'q-da, как бы свободасы yo'q. Misol, yaqinda bitta, yaqinda emas, 1-2 yil oldin bitta yumoristik video ko'ryapman. Оговорка по Фрейду. Чай ediyor. O'rislar o'sha yerdagi anaqalarni olgan, то есть holatni bittasi film qiluvdi, kichkina qanaqadir film qilgan, или КВНщик, или юморист qanaqadir, o'ris yumorist, o'sha yerdagi yurgan o'rislardan so'rayapti-da. Блин, говорят, Америка демократия, демократия, ну нет демократии, деватты-да. Айол киши айтыпты, мен выступать қоямын сахнада, мысалы, мен материалымды тексерады барбір, деватты. Бәрі көреді, мұны қимайсың, мұны қаласаң, қана демократия, деватты. Қана свобода. То есть, мен қоқламақшы болып гапырған темаларымды, менге рұқсат бермепті, деген, деватты-да. То есть, уровень демократии барбір қалып кеткен дейді. Даже также бұтасы уровень толерантности, по-моему, ану. Unga biz deydi Svetlakovmi kimdir aytdi bu yerda deyapti shunchalik anu deydi ertaga chumoliga ham ozor bersang o'shani pravasini talab qiladiganlar ko'payib ketgan da misol uchun Fransiyada ba'zi bir parklarga tovuq go'shti olib kirish mumkin emas
Вот настолько сиз ойлашингиз мумкин, что бу эрксизлик, инсонни ҳуқуқлар чекланиши деб йўқ. Шу қарорларни ҳам халқ ўзи қабул қилган. А, уларни яшаш тарзи. Қанақадир теппада ўтирган чувак сизнинг номингиздан за тебя он не решил. Халқ ўзи шуна қилди, давайте. Айталик, парктларда тоғ гўшти бўлмасин. Не знаю почему, иш қилиб шунақа нарса. Бизга борсак, ҳозир мен миграция қилишга қўрқадиган ягона сабаб яшаб кета олмайман мисол учун Европада. Ну, жуда хоҳлайман, хотя бы мен бўлмасам ҳам авлодларим қолиб кетишни ўша ерда яшаб кетам, чунки биз ўрганганмиз, что ишимизни тезроқ ҳал қиламиз. Давай деймиз, яки мен бунақа таниш билиш бошқа. Биз жуда бу нарсага, мен биттаси айтватди-да, у ўзи китобдан, Қашқадарёдан. Irrigatsiyada o'qigandi, keyin ketdi, o'tga o'qib kelgan, Indiyaga borib o'qidi, bosh qildi. Gap obshiy anusini hayotini eshitibman-da, aka deyapman, polibom bar qiyin bo'ldi, qaytishingiz deyapman. Bilsam, qiyin. To'g'ri, sistema bor, любой yerni o'zining sistemasi bor-da, davlatda deymiz, boshqacha o'zining sistemasi. Men u sistemada yashamas ekanman dedi. O'tdagi sistema, xuddi mana siz aytotni tanish bilish, masalan, korrupsiya nimadir. Bu nima deydi? Если хочешь поиграть, играй по правилам этой игры, да? O'zingga ani qonun o'ylab topma boshqa degandek. U aytotdi, men o'sha tug'ilib o'sgan bo'lsam ham, dalshi hayotimga qiyinlashib borurdi. Ibr 10 yildan ortiqmi уже Yevropada yashaydi. Ishim bor, da, to'g'ri, sog'inaman, vatan sog'inchi bor dedi. Baribir anaqa как бы tortadi dedi. Chunki bu ham baribir necha yil turmagan bo'lsam ham bu yerda beganaman. Nu hozir naryoga borsam ham beganaman. Chunki men o'tdi sistemasida не смог я смириться dedi и не готов я дальше смириться. Ну, mayli men mucitsa qilsam ham bola chaqa mana shu как бы kotlarib mana shu odam bo'lib ketsin deb ani qilishdi. Ну, окей. Да, o'zini qurbon qilyapti-da o'zini bolalari uchun. Да, да. И yo, lekin bu yerda qonun qoidasi, misol aytaylik, o'sha sistemasi, shu sistema bilan ham vayst qilib yurganlar ko'p-ku endi. Chotki yaxshi, baxtli hayot ko'rib yurganlar. Ну да, ну да. Ну ko'p narsa adolatli taqsimlanmaganda. Ja, chuqurlash xohlamayman. Endi misol uchun O'zbekistonda startni hamma har xil pozitsiyadan boshlaydi. Misol uchun siz boy oiladan, siz kambag'al oiladan, men boshqacha oiladan-da startimiz har xil pozitsiyada. Yevropada shunaqa sharoit qilganki, siz boy bo'lasizmi, siz kambag'al bo'lasizmi, startni sizga maksimal birga yaqinlashtiradi. Shtobi faqatgina yaxshilar, munosiblar ko'proq, yaxshiroq narsaga ega bo'lsin, pastroqlar harakat qilsin shu narsaga. Aytmoqchimanki, adolat bor, raqobat bor. Bizda misol uchun boyni o'g'li bo'lsangiz agar, sizga bu joyga yashil. Ну это, ну да, да, да. Энди возможностьлар көп. Агар кимдир бой оғли бўлса, уни бирон бир иш қилишига возможность кўпайиб кетади. Қанадир тезроқ ва осонроқ битади уни қилган ишлари. Ну четда ҳам мисол ҳар хил университетлар бор. Кучли-кучли, жуда кучли университетлар бор. Уларни соответственно контракти ҳам шунга яраша қимматда, баланд жуда ҳам. И уни опять же, ну, тора ичимиз мумкин бир 10 та камбагал бола грантга кириш мумкин ошо университетга. Ну, қолган ҳаммаси миллерларда, баробир уларни табақага ажратиб қўйиб, қанақадир бу ёрда ҳам бор. Арзо университетлар ҳам бор. Кейин социальный, улар нимаси бор, мисол учун сиз кредитга ўқишингиз мумкин. Ўзи ўқийсиз, ойлигиздан кейинги ўша ойлигиздан нечадир процент бераверасиз. Ўқийма деган одамга имконият бор, айтди. Бизга ўхшаган мисол учун ўқийман дейсиз-у, лекин жой йўқ. Misol uchun bizda millionta talaba bo'lsa agar, o'qishga kirish imkoniyati nimasi joy, kvota 150,000 ta. Siz xohlaysizmi, yo'qmisiz, qiyin. O'sha uchun bizani borib-borib, davlat test markazining testlari juda qiyinlashib ketgan. Chunki bitta o'ringa 10 ta odam raqobat qilgandan keyin, iloji borchi qiyinlashtirib tashlashgan. Testdan 36-tadan 36 ta urush, вообще o'lim bo'lib qoldi. Sistema o'zgarib ketib qoldi aka, hozir. Ha, hozir o'zgarganda. Ha, o'zgarganmi? Da. Hozir 33-tami nechtadir savollarmi? И tanlayapti qaysi institutlarni qayerga nima qilish. Shunda yaxshi, yaxshi. Hozir вообще прям savollari, voy, вообще прям детский. Oson bo'lgan hozir. Juda ham. Juda ham, juda ham. Yaqinda bittasi anaqa aytib qoldi. Blin, Nicki Minaj yoki kimdir ham aytibdi-da, o'zining fikri endi aytibdi. Shunga nima deysizlarsiga anaqada. Nimaga aytibdi? Bu yoqda men o'qishga borishim uchun pul to'lashim kerak aytibdi-da. Institutga borishim uchun men pul to'lashim kerak. Men borib bormayman bo'lmasam institutga. Vashi kerak emas menga pul to'lab o'qiydigan joy deyapti-da. Как вообще на это смотрите? Qanaqa misol uchun bizda ham misol uchun o'ylab qaranglar, bittada hech kim men nafikman, nima kontrakt to'lashim kerak? Bormayman o'qishga desa, bir yil umuman hech kim o'qishga bormasa. Вообще shunaqadir ham, qanaqadir ham mana bu holda. Bu narsa davlat o'ziga ham yaxshi emas, to'g'rimi? Shunaqa kadrlar bo'lmaydi.
Qanaqa bo'lmaydi? Davlatda institutdan kadrlarga unaqa muhtoj emas, chunki bizani institutda chiqaradigan kadrlar unaqa jakat zo'r kadrlar emas. Qatta nima kim keladi bo'lmasa ishga? Doktorlar yo'q, injenerlar yo'q. Bizda baribir ham o'qituvchilar yo'q. Bizda baribir ham ish o'rinlari oldingi bitqat chiqqanlar yetarli emas hali. Ish o'rinlariga bo'lgan talab, ish o'rinlariga bo'lgan taklifdan ko'ra ko'proq. Ko'proq. Shu uchun ham ishlaydigan odam, davlat oyligiga rozi bo'lib ishlaydigan odam topiladi. Topiladi. Lekin bu bitta-ikkita odam kontraktni o'qimasa, u tashi qanaqadir pagoda beradi. Yo'q, deyman-da, shu hamma ana qilmasa deyman-da. Hemidi rostdan ham o'zimda o'ylab qarasa bu davlatga ham eminda kerak-ku, bu yerdan o'qimishli odamlar chiqishi nimaga kontrakt, nimaga kontrakt, nimaga pul to'lash kerak deb o'sha endi eminda kerak, kerak, lekin bizdagi o'xshagan rejimlarda ja o'qitib yuborishmaydi aholini. Chunki o'rta miyona darajadagi bilimli odamlarni boshqarish osonroq. Ну, кстати, да, это очень хорошая идея. Chunki aqlingiz ko'p oshib toshib ketib qolsa, agar ko'p narsani so'rashib boshlaysiz, talab qilish boshlaysiz. Mana bu nima yozilgan bu konstitutsiyada? Nimaga bu narsa bo'lmayapti? Mana shunaqa narsa boshlanadi-da, u bizga kerak emas. Nevigid. Именно. Mana shunaqa anaqada rasa bir temalar chiqdi-yu, hamda qishloqlarda kreditlar berib qo'y olishga, mol olishga narsalar, narsalarda. И там процентные ставки прям абсурдды. Конкретный котты-да, и odamlar voy deyotdi, borib olib tashayotdi-da. Tushunmayapti o'zi nimaga patentatsiya qotgani, boshqa qotgani, именно o'quv yuligidan-da. Oy, buni hisoblab beraman. Oy, mana qanaqa bitta qo'ying, 10 ta qo'yga aylanyapti. Tushunmasam buni misol uchun desa, "Ha, kim beradi qolsang 50 million so'm deyotdi." To'y. Mashnaqa to'y. Сразу, hozir qolsang, danni здесь сейчас, дальше там qanaqa условияga ko'nyapti. Shunaqa qiziq emas. A, buni 50 yilga bo'larkan deydi-da, misol uyida. A, u 50 yilga bo'ladigan bo'lsa, yilida o'sha ona puli deydi. Endi misol uy ona pulidan 1%ni, 0.5%ni, 0.5%ni ham to'lamaydi-da, misol uchun. Prost qarzga ishlaydi. Yalik mana shu o'qish masalasida, hozir bizda mana oxirpa juda katta ahamiyat beryapman, daj bitta og'aynim aytyapti. Bolamni bog'chaga berdim deydi, oyiga 500 dollar to'layapman deydi. Maktabga. Chastni maktabga berdim deydi. Mana shuncha pul to'layapman. I vrodi mani paytimda ham vrodi bor edi, endi bilmayman. Men bog'chaga bormaganman. Yo'q, maktab paytlarida. Chastni maktablami? Bitta bo'lardi. Kamdan kam. Mana Mirzo-Ulug'bek maktab bo'lardi. Haligacha, po-moyimi, qimmat maktab hisoblanadi. Endi bu anu chet eldan kelgan har xil prestavitellarni bolalari diplomatlarni. Diplomatlarda yosh bolalar qattadir maktabda o'qish kerak, o'qish uchun отдельный частный школалар ochilgan. Hozir juda ham ko'p частный школалар bor, частный детский сад, частный universitetlar, то есть и любой, masalan, nima xayolingizga kelayotgan soha bo'lsa, почти har bittasiga yana kurs hamma yo buni sababi o'sha bizda hozir ta'limni tushib ketib pasayib ketganligi sababli ilmga chanqoqlar ko'p bizda. Или да. Birinchisi shu. Или нас легко накопать, да? Ну да. Чтобы сделать бабки, да? То есть вот курс чиқди, boyib ketasan, mana senga tarz. Ana u men boyman deb o'zi pul ishlatayotganini bilmayapti. Bu bo'lsa olim yo'q unda. Ya, birinchi sababi o'sha sabab. Unda javob shu bo'ladi. Вот, shuni ham bir aniq ozgina как бы muhokama qilsak deb. Da, 5 millionlik maktab olaman, tushunmayman, nimaga odamlar 5 millionlik maktabga beradi bolasini. Потому что maktab programmasi majburiy bizda bir xil. Chunki davlat bergan dasturdan chetga chiqmaslik kerak, no qo'shimchalar kiritish mumkin. Aytmoqchimanki, oyiga 500 dollar daje O'zbekistondagi eng zo'r universitetlarni 1 yillik kontraktdan ham ko'p bo'lyapti, bolani bir maktabga borishi. Men o'ylaymanki, boshlang'ichni o'zbek ta'limda olib bersa yaxshi, chunki bizda boshlang'ich pakka normalni uravinda, pakka unaqa не посыпалось, как undan keyingi sinflar. Keyinroqga дополнительно там репетитор qo'shib borsa bo'ladi. Endi odam ja boy bo'lib, cho'ntagidan pullar tushib ketayotgan darajada, oqib ketayotgan darajada bo'ladigan bo'lsa, mayli 500 dollarga bersin, 1000 dollarga bersin, o'zini tanlov. No, men bu narsani tushunmayman demoqchiman. Eta strandim. Masalan, ayrimlar bog'chaga beradi. 500 dollarga bog'chaga. Menga ham ayolim 500 dollarga beringlar, mana berayotgan ekan. Bog'chaga просто menga aytma nima deysiz? Faqat menga emas. Men hozir menda hozir chiqib ketadi-ku ko'p gaplar. Kerak emas. Ну, просто bolangiz sizni oldingizda bo'lmasligi uchun 500 dollar berishingiz kerak edi. Eta, eta, zachi yosh bolaga. Короче, ну, кто как хочет. Ну, eshityapsan. Ha, yo'q, dardim. Sekin-sekin bolalar ko'tarsa dard kelaveradi. Yo'q, ba'zida-chi shu anaqani bitta fikr kelyapti-da.
maktabga misol o'sha 500 dollar duvamizmi, o'sha bola boryapti i o'sha birga o'qib yurgan o'rtoqlari ham ota-onasi o'sha oyiga 500 dollardan beradi. Bu demak, u bolani bolalarning ota-onasi hammasi endi millionerlar. Millionerman boyladi, to есть arzon ana nima kambag'al odam qilmaydi bu ishni da. И бой болгандан кейин, возможно, анака эмасмикин, типа, балам оша окружениеде жүрсүн. Типа, а, бойлар менен как бы тааныш билиши болуп калса, мектепте сындоштор барбир көпчүлүк өмүрүн ахыргача кадырдан болуп өтүп кетеди-ю, балки кайсыдыр маанода кимдир сал кыйналып турган болсо, мисалы үчүн, мунака чөк көп пул жок дей, лекин оша пулду берип, келечекте бу катты. Чүнки мен мунака дооммы? Мен Вестте окудум-ку. Окушта пайдасы болду. Энди мен окуш үчүн кирмеганмын дей, нарага ашучасы кетеген болсо, оша просто кирешим керек эди өзү үйдөйлү үчүн каттадыр окушум керек эди. Ну, жылла өтүп чыгыманки, у менге катты нетворкинг берди. Ошо көп билген ортоолорум бар. Бизде уже өзүнүн орнун тапып, жүдө катты-катты жайларда иштеп, миллион-миллион доллар уже пулларын айландырып жүрүптү да. И бу ям бир тамандан кызы кайсыдыр жайда тартып кетишин ойлашыбыз мүмкүн, жоки канагадыр уже гап сөздөрүн гапыраткан гапымды уже байланы хиди кеп турат дейди. Anu, kote deyişten yok, lakin şahı cahan deydi. Çünkü okşagen bu kanakıdır. Obrız bir adamı bu geleceği hayat ki, belki şunu sebebiden ucu, как бы ucu, личный maktab ki belki hareket kılış otkendir. İkincisi yani, yani bize Uzbeğimiz, Uzbekistan'da biz yaş kuramız, bolamız ana 500 dolarlık maktab ki var adı. Değil mi, yani bu maktan işe bekti. Katta anakiga ham aylanib qolishi mumkin. Naira второй больше вероятно. Nimaga? Не. Первый, menimcha, первый emas, menimcha shu yaxshi o'qish xolisi bunday ayrim birovlar bordir. Siz aytgan variant, shu topdan boylarga yaqinroq yursa nima qiladi deb. Bo'lishi mumkin, lekin bozor bo'lgani yaxshi, tanlov bo'lgani yaxshi. Lekin bizada baribir ijtimoiy davlat biz ta'lim bepul bo'lishi kerak. Ta'lim bepul bo'lishi kerak, sifatli bo'lishi kerak. Bizda ta'lim bepul, sifatsiz bo'lgani uchun shunaqa bo'lyapti. Hozir atakman endi ikkita qizim bor meni ham, katta bo'lib kelishyapti-da. Birinchisi o'sha boy aytilayotgandek bog'chada, hozir o'sha. Ne? 300 dollarmi qaymat bog'cha? Ha, shunaqa, primerda o'sha kontrakt, ana bolani institut kontraktidan katta chiqardi-da. Yemiydi, lekin maktabni, men vobshe maktabni zagrujach qilishi, men ne znaю, bilmayman, sen aytayotgandek maktablarga beramizmi yoki o'zimizdan oddiy maktab, государственный maktablarga beramizmi? Ну, ana bolani bir 5-chi, 6-chi, 7-chi sinflarga jom, ana repetitor bir balo u bilan zagrujach qilmoqchi emasman, deyman umuman. Sabab? Ну, зачем? Пусть ребёнок, ну, ёшлигини. Будь ребёнком, да, тоорс, да, ёй кичкин болалиг ҳам бўлсин. Конечно, конечно, нима нахаси бор энди? Qachon repetitorlar, mana shunaqa dopli, mo'shni ishlashi? 6-chi sinfda. Boshlagansan? Da, 5-chi sinfni tugatib, 6-chi sinfga o'tganimda boshlaganman. Просто mevasi bor-da sani harakatingni. Yaxshi uni mevasi-da. 5-chi sinfgachon umuman. Zo'r vashe. Yo, endi aka, men kriminalniy prošlidan xabar bor o'sha. Их было двое, да, после. Не, просто я имею в виду, nimaga, men endi men o'zim jiyanim bor, opamni qizi prem kichkinaligidan u bog'chada inglischa ham o'rganadi, hozir ham repetitorligi boradi, 1-sinfmi, 2-sinfmi, ya'ni zna'ydi. Nimaga unaq qiynaysan? Bola menimcha qanaqadir ham anu, tipo bo'lib qolganda, tipo, ya'ni не знаю. Jon bor bu narsada. Misol uchun, mana pachmichkalarga berdim qizimni, katta qizimni yaxshi o'qidi, boshqa narsa qildi, o'zi 1-sinfga boryapti. Zerikarli maktab bunga. Конечно. O'qishni ham, yozishni ham. Конечно. Hammasini biladi. Nima qiladi u 1-sinfda o'tirib? Ertalab uyg'otsang, pap, zachem mne eto deydi. Вот именно, да? Matematikani qara-qarani biladi. Da, yoki balki pachmichkaga bekor berimiz ekan. Ha. Lekin maktabda 3-sinfdan boshlash kerak. Buni iloji yo'q. Buni iloji yo'q. Zerikib qoladi. Xuddi ana amakimning o'g'li Angliyaga borib, kollejmi, litsey o'qib keldi-da. Kep keyin Vestga kirdi. Endi qanaqa chetda kirdi, o'qishga kontrakt puli topolmaganligi uchun Vestda o'qishga majbur bo'ldi. Qalay desam, zerikarli. Vashe, bizga hali hozir o'tayotgan ham emas. Даже yana keyin dalish o'tish kerak bo'lgan hamma narsalarni men уже отличнага yopib bo'lganman naryoda deyapti-da. Yangi narsa ola olmayman deb. Endi bu bola agar bu narsa bolani yoshligidan endi miyasi rivojlanayotgan paytidan kelsa, sal Энди мен вақт көрсе керек де, хозир мен ҳам қоралаш қийин у, лекин ну видно, что ребёнок не хочет учиться. Я просто бизда ан нарса ёқ, олдилар бўларди-ю, мисол учун, мана бизани майтамизда бўлган, ёқ, биздан олдингиларда бўлган, что сакраш, синфдан синфга. Да, мен сакраганман. Да? Вот, ҳозир лекин унақа нарса ёқ. Ҳозир ёқ, ҳозир ёқ. Полни 5га ёпсангиз, сакратаварди битта синф через.
Anime hozir? Bilmayman, shu narsa yo'q, lekin bizdan oldingilarda bo'lgan deyman, mana shu sakrab ketishgan. Chunki sakrab kelgan bir ikkita kursdoshlarim bor, ular realni miyasi juda mo'shniydi, silishki mo'shniydi. Bizani lol qoldirardi-da u, bizga sakrab kelgan. Sakraganlar oldingizda o'tiribdi. Voy. Sakrab men faqat menga. Sizlar prosta azgina davom bo'lgansizlar-da. Yo, prosta mana shu imkoniyatni ham berish kerak-da. Nimaga? Mana xuddi siz vaziyatingizda, qizingiz hamma narsani bilsa Конечно, он она комит деди. Кей она будет начать, она отрыв, типа, ох, тут что-то издеваться хлеще ваши идеи. Ваши хлеще ваши идеи, естественно, потому что уже хаманар сам был. Да. Знаешь, почему отрыв? Ошанды смысл бар. Иртылатан оргетцы, яшлидан оргетцы, соль сакрап. Хазы ена, канагадрам, етти яшки полностью толмагунча, мактепке мамит дадеш, мысал. Бірінші сентябрдан, то есть, получается, 2 сентябрда тулиян боса, 2 сентябрда етти екірсе, омид. Омид. Настолько. Да. Илгари 5 яшли болган ham borardim. Shunaqa. Ha, men 1 yil oldin borganman-da. Emaydi, hozir 2 sentyabr tug'ilsa olmaydi maktabga. Yo, yosh to'lganlar bor, to'lib ketdi. Dekorga master-di. No. Ta'lim sistemasi haqida juda ko'p gapirish bo'ladi. Tumbi gapirsa bo'ladi, prosta. Ana oxirgi. 10 soat gapirsa bo'ladi. Shu gapiribchi oxiri kelganda yana bir narsa ochib. Yo, nima qilib? No. Anu bordi-ku, yana boshqa tema, oxirisi yo'q temalarda bular, oxirida bir qanaqadir qaraylar ta'lim vaziri. Lekin yosh bolalarchi o'qish. O'zing boshlading yana, tugatotdim. Yo'q, o'qish. O'sha. O'qishga kelayotganda prosta fanlar deyapsan-ku, lekin bitta narsani menimcha foydali deb o'ylayman, til o'rganish. Bog'liqdan. Naverdi. U xalaqit bermaydi-da. U katta plus bo'lishi mumkin. Qaysi ma'noda? Endi o'rtoqlarning to'g'risida. Ingliz tilini. Men misol uchun hozir hozir ma'noda achinyapman ham rus bog'chasiga berganimga. Chunki avval inglizchani o'rganib, keyin dополнительно ruschani o'rgansa yaxshiroq edi-da. Chunki hozir ruscha dunyoni qayerda sizga eshiklar ochyapti. Tim bo'li oxirgi bo'yotgan vaziyatlardan keyin hech qatta ochmayapti. Da, ну, кроме того, dunyodagi ilmiy manbalar, kitoblar 99% inglizcha chiqadi. Ruscha O'zbekistonda ham o'zining pozitsiyalarini yo'qotyapti. Borgan sari kamroq o'zbekler ruscha gapirishni boshlayapti. Shunaqadan. Yo, o'tirib o'yladim, nimaga? Ну, endi mayli, shunaqa bo'lib qoldi. Endi men o'sha payt bog'chaga ilk bergan paytimda balki qarashlarim boshqa bo'lgandir, hozir o'zgargandir, lekin hozir nima ingliz tilini o'rgatgan bog'chalar bormi inglizcha gapirib, prem Yo'q, men endi o'zbek tilini o'rgangan yaxshi edimi deb o'ylab qoldim-da. Ha, ruschani o'rniga. O'zbekchani biladi, ну, domashni, yo, shevada, takoy o'zbekcha kitoblar o'qiladigan darajada emasda. Xuddi mana ammamning kichkina qizi bor, u bilan o'zbekcha oldin gaplashardi, lekin har safar mehmon kelganda sezibman. Ну, понимаете, да сразу урчага угрып вот кетады. Ух, dedim, bu ham urchashib ketyapti. Ну, окей, janlarim ko'p o'rsda уже. Mana shunaqa deyman, o'zbekcha qiynaladi gaplashishga. Qarindoshlaringiz ko'p ekan-a? Любой кеске bitta ammasini o'g'li, xolasini bolasi, tog'am o'g'li. Любой кеске. Amma ham ko'pda. 19 ta edi-mi, ishtaydi. Yo, ammalar, yo, ikkita ammam bor. Kelalari ham. Bolalari ko'p urasi. Amma Bolalar har xillik, adaryonni ko'stemasin. Mayli, ta'lim sohasiga e'tibor beringlar, pajalis. Faqat gap bo'lib qolib ketib. Mayli, endi lifehack bermaymiz ham biron-bir ko'rib turgan odamlarga. Yo, vamcha bilib qoldi, o'zi endi mana ota-ona bo'layotgan odamlar ham sizlarning dardingizlarni ozgina plus minusingizlarni eshitib o'shandan ham naverni. Tili chiqayotgan bolalarni bog'chaga bermanglar, ili o'zbekcha bog'chaga beringlar, uyda o'zbekcha gaplashinglar. Chunki gapirolmay qolarkan. Endi Такой, тили чиқотди, гапирмоқчи бўлди, кейин орусча бўлчига бервордик. Да? Ҳозир чўзилиб кетиб қолди, там чунки у ерда фақат орусча гаплашади, биз уйда фақат ўзбекча гаплашамиз. Там орада хитойча туғилиб қолдани. Чонг-чинг-чинг. Сен орусча гаплашмайсанми уйда? Ну, как? Ну, лекин прямо ўзбек, ҳар доим ўзбекчада, агар мисолчи 1-2 та гаплар чиқмаса, орусча. Хотин ака билан қанақа? Хотин ака билан ўзбекчада. А, окей. Ўзбекча рабочий. Да. Menda prosta ozgina endi Toshkent. Senda xotin yo'q. Uydagilar bilan gaplashib turganimda bor orada chitako chiqib ketadi, tam bir ikkita fikrlarim. U bitta chiqib ketishi boshqa narsa ukam. Lekin oxirgi payt bilmayman, ruscha menda rivojlanib ketdi. Juda ham kuchli rivojlanib ketdi. Bilmayman nimaga, даже uyda biron bir narsaga emotsiyaga sal berilib, qanaqadir nimadir aytib bermoqchi bo'lsam, odam savol berib qoladi. Sardor, mana nima desalar. Смотрите, boshqa. Ну, короче, пап, вот так десам, а, дидилар. Пап дизамы, пап. Я пап демиман. Да, демиман. Пап демиман, да.
Hap demeyeyim abi. Şey, хорошо. Ben işte aldamayım. No, qolgan anaqada endi adamla o'zbekchani bir yaqin mana shu 10 yil ichida mana o'ylashni boshladilar o'zbekchani. Oldin ruscha o'ylaganlar i gap o'zbekcha gapirganda tarjima qilib tarjima. Mana endi tushunishim bo'yicha chunki o'zbekcha gapirgandachi o'ylanib qiynalib gapirardilar-da. Hozir endi ancha spokoyni. И шунга баъзан фикрлар келиб қолса, русча русча деб айтып ташлай деман, де сразу та-та-та-та қилсам адам сразу понял тебе. Русча луғавий бойлигиз кўпроқ эканда, чем ўзбекчадан кўра. Кейин ўзбек тилининг ўзининг муаммолари ҳам бор, ҳали кўп сўзлар ўзлаштирилмаган атамалар. Унақа деманг ака, комментарияда йиртварчади ҳозир. Ўзбекча проблемаси бор деб айтган эдик, кейин. Йо-йо, бу комментарияда нима дейишмасин, бу ўзбек миллатини эътибор қаратадиган нарса, чунки у миллат миллат қилган асосий нарсалардан бири бу тили. Identichnost-da bu til. Tilingizni olib qo'ying, siz siz o'zbekmasizlar. Shuning uchun ham tilga bizga e'tibor kam, tilni o'zini mukammallashtirishga misol uchun har yil ingliz tili lug'ati chiqadi, ingliz tili 5000 ta so'z ko'payadi. Hatto inglizlarni olib o'zi o'qiydi. Qani yangi nima so'zlar bor deb. Bizda vot bitta bor, izohli lug'at, imlo lug'at, i vsyo. Yangi so'zlar qo'shilmayapti. Ну да. Katta-katta institutda bo'lish kerak, so'zlarni o'zlashtiradigan yangi so'zlar misol uchun qanaqadir slenglar. Конечно. Вот вертолёт, самолёт деген сөздерді ham biz o'zbekchasini bilmaymiz-da. O'zi uchar. Yo'q, tayyora deydi. Tayyora, uchoq, uchoq bor. Shunga o'xshab biz ham o'zbek tilini rivojlantirishga shunda sizda ham so'z bo'yligingiz ko'paygan bo'lardi. Yo'q, mandachi ruscha dilimni ko'p gapiraman. Birta fikrlar bordi. Uni o'zbekchada tushuntirsiz, eshitgan odam tushunmaydi. Shunaqa. To есть, yo'q, tushunmaydi emas, qo'pol qabul qilar, to'g'ri qabul qila olmaydi. To'g'ri tushuntirib bera olmaysan, bor so'zing bilan. Da, ruschada bitta tushuntirsa, riski, vot, tushundim bu bolani nima demoqchiligini. O'zbekchada gapirsam, chuva nima deyapsan, boshlanadi. Yo, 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 to'xta, to'xta deb keyin yana ketidan yana bir 50 ta gaplar uni yumshatish uchun-da, yana qilib keyin. Misol bering. Qayerga bor deydi-da? Keyin desa, yana pasta qilib demoqchiligini ko'rdim. Yo. Aji, afsus-afsus. Yoki tamom yo'l ol. Yo'l ol. Tamam yo'l oldim. Mana o'zbekcha perevod. Manzilingiz tomon. Manzilingiz. Keyingi bekat. Ol. Ol. Ehtiyot qiling. Somsalarni chiqib turishadi ular. Olatu, olatu. My friend, oz Buxorolik muxlislar shapatni berib yubormasin. Olat debman-da, olat somsasam olmas u olat deydi-da, chunki anu deyapti demaydim. Voy, bilmay shunchalik ham kalla qo'yasam. Borib adashib ketsin-o. Nima qinomoq, qonamoqchimisiz bundan? Disconnect. Disconnect. Oh, it's okay my friend. Ano qancha ano nima deydi? Ipirsqi bo'lib ketyapman hozir. Shunga yarasha. Da-da-da. Ne, no, ta'lim tudasida til boyligi hammasi, конечно, tushunarli, lekin siz ham сразу уже переключать qo'yaman boshqa temaga tars-tars qilib. O'taylik. Podkastingizni ko'rish boshladim. Aha. Bitta odam bilan. Вот, aka podkast oladilar. O'z akani ham boshdan chaqirsak ularga ham biz eshikdan bira olasizmi aka? Bir o'rtada to'xtab qoldim, keyin yana boshladim oxirgi paytlar. Nima gap chiqqandan keyin hammani hozir kak buttachi ular podkaster bo'lib oldi. Qaytardi. Ana o'zbeklar shunaqa, bittasi magazin qursa, ura prosent tez kelmagan. Shab-shab qurib taylaylar. Yo'q, naborot, hozir haqiqatan juda ham zo'r. Ano, prem podcast anonsi bizda O'zbekistonda prem rivojlanib, yaqinda mana bir shakar aka bilan gaplashsam, zo'ru deydi. Dahshat hamani o'zining atmosferasi bor, yo'q yo'q yo'qdi. Ну, eng zo'ri deb pока endi bilmayman kim men siz aytdim. Endi siz aytding, aka eng zo'rini. Men eng zo'r bilmadim kim lekin. Voy, aka shu yerda o'tiribsiz siz. Men bilmayman, chunki men ko'rmayman sizni kanalni. Yo, yo, masalani ko'raman. I o'zbekcha podkastlardan vsyo. Uroja. Voy, mirshakar aka. Mirshakar aka. Aka xab bo'lmaysiz. Ya, o'zi ham biladi ko'rmasligimni. Aka, men o'zimnikini, bizanikini ko'rmasdim. Ну, qiyin, men Man bu shuncha man o'tirib olib gapirayotgan gaplarni qara deydi. O'zim ko'raman-da bir-ikki momentlarni voy deb kritika qilib yuboraman-da vaще. Зачем ты об этом вообще говоришь? Odamlarga bu nima keragi bor bu gaplarni? Vada, vada, prosto anu kamera yon turib qanaqa gaplarni gapirasan? Yo'q-yo'q deyman-da to'xtatib har podkastda normalni bo'laman deb bitta o'tirishim bilan yana o'sha boshlanadi. Boshlanadi. Bu narsa, bu narsa. Mana qa, unaqa, yo'q-yo'q deb. В общем, lekin mana prem ichimdagi qanaqadir xohlardim, bir mana shunaqa необычный mehmon chaqirishi, i sizda tarixchi. Ko'rmaganmisiz? O'sha odam kelmay qoldi, keyin siz keldingiz.
lekin chaqirardim. Mana biz ham chaqirardik o'sha tarixchi bilan gaplashib. Birinchidan prikolni manerasi bor, очень стильный, прям вообще. Menga ko'rib tashlagan anaqa endi. O paytli. Impozantni takoy. Juda ham ichi ekstravagantni. Bemalol o'tirib et beryapti-da. Bizanikilar nima? Faqat Temurlarni biladi, deyapti. Alisher Navoiylarni boshqa, Amir Temurlar boshqa, deyapti-da. A 100 yil oldingi holatni kim biladi, deyapti-da. I shunaqa et beryapti narsalarni, dla menya otkritiya-da bo'lgan et beryotgan narsa. Na, na, kuchli olaman. Seriozni doma i qaramanmi? Nu, men siz bilganligim uchun anu ko'chadan kelgan odam emas bu qanaqadir bizdan endi men kuskami ko'rdim time code qilib qo'ygan ekan o'sha tirs-tirs qiziq-qiziq joylarini aniqlab prям вообще sizda в основном shunaqa mehmonlar da men niyatim endi hamma podkastlar nimadir bilan o'zi bir-biridan ajralib turgan yaxshida shunga men maqsad qilib qo'yganman shu ko'pchilik bilmaydigan mashhur bo'lmagan lekin prям aql egalarini, boshqalarni, olimlarni tanishtirish maqsadim. Ommaga. Bot bizda faqat TikToker, Viner, Miner, Arts, Marts emas, bizda bot mamlaqa aqlli odamlar ham bor. Ular mana ishlayapti, bular doktorlik dissertatsiyasini yoqlayapti, professor bo'layapti. I bizda savod o'ziga yarasha bo'lgani uchun ko'p narsa haqida bizda konspirologiya kuchaygan, to'g'ri ma'lumotlar bor. Ko'p yolg'on ma'lumotlarni o'qishadi. Olim kelib o'zining sohasi haqida aniq-aniq narsalarni aytib bersa, hamma tochkalarni o'zining o'rniga qo'yib qo'yadi-da. Kartina tsel tushunasiz-da, всё, men dunyoni tushundim deysiz yoki shu sohani tushundim deysiz-da. Niyatim shu yerda bo'lchi как ma'rifat, просвещение. Lekin просмотр yig'olmaysiz, bilasizmi? Ну, да. Aytmoqchimanki, qaysi ma'noda? Mana ham harakat qilib ko'rdik-ku. Bizda ham pastda shunaqa. Bizda faqat olimlar aniqmas. Endi biz o'zaro shunaqa deymiz. Bizdagi anu odamlar kelayotgan ular personajlar-da. O'zini qanaqadir sohasida yoki o'zini bir yetuk shaxslar. Da, yetuk qanaqadir boshqacha odamlar-da. Bizda bir ikkita o'sha kommentariyada mana yozishib pastayni aytishadi. Anu bilmiz o'rganib qoldik. Har safar qanaqadir biz bilmagan, biz ko'rmagan qanaqadir odamlar yo'q. Qiziqda odamlarga. Zo'r. Da, nu bilin, prosmotrlar bor-u. Nu da. Shekamdi. Biz ne va bidu endi bollarga bizda chiqqan misol mehmonlarimizdan mana Sanjar keldi, Farhod keldi, Mittadagi prosmotrlar uchib ketyapti-da. Da. I bilin doimman da animalatsiya. Без сомнений, ula o'sha o'zining anusida sohasida ancha yetuk narsalarga erishib kelishayotgan odamlar, boshqalar ham bor-da. Qiziq-qiziq. Ular ham ulardan kam emas. Ko'pi bo'lsa bordir, lekin kam emas-da. Da. Qaysidir yo'nalishda. Lekin odamlarga qanaqadir hype-da, faqat hype. Bitta. Ну это тоже можно понять, потому что сен ham YouTube'da rekomendovni ko'rib qolsang, tanidigan odamingni ko'rasan-da. Misol uchun, bularning ham podkastini bularni tanigan uchun misol uchun ko'rgansan-da. Может быть, я имею в виду. Там вот ikkita notanish odam o'tiribdi, lekin bittasi istorik. Откуда ты знаешь, что он хороший историк? Я, по-моему, mani aniq qilgan sarlohasi bo'lgan yoki temasi bo'lgan. Yo'q, yetishmadi. Yo'q, men Yo'q, mana sen boya gapingni o'zida aytding, men bularni taniganim uchun, to'y yo'qda o'tirgan odam, qo'yni odam emas, dedi. Ligiga ishonib, to'y men endi boshidan ko'rib, kim bu odam, tanishuv, unaqasini ko'rmadim-da. Просто Но qaraganmi, nimadir meni tortdi. Возможно, внешность ularni, возможно, там o'sha sarlohasi. Ну, kirdim-da, kiryapman. И тизер ketayotganda, так, davomi, prikolno. Bu odam endi сразу nima xayol bo'ladi, paydo bo'ladi. Bu odam o'zidan ketib, mala deb tashlayapti. Ana, og'ziga kelgan gapni gapiryaptimi davomanda? И потом сразу же понимаю, что это не просто просто какой-то человек, который o'zini anaqasini aytib o'tiradiganmi deydi, masalan, men bilaman, unaqa. Вот доверие shu uchun ham bo'ldi. A men kirganimning sababi u Nozim aka, u yangi bo'lsa chiqibdi. Нет, не в этом, boshqacha qanaqadir. I kirib realni fikrlarini eshitib, nimaga shunaqa videolar million prosmotr olmaydi? Ну, qiyin masala, hamma joyda, nafaqat O'zbekistonda, любой joyda arzon dishovka narsalar ko'proq ko'riladi, xayp o'y narsalar ko'proq ko'riladi. Tamom yengil qabul qilinishi yengil bo'lgan narsalar ham ancha ko'proq anaqa qilinsa. Ну, odamlar o'zini kallasini napregat qilgan ham. Napregat qilmaysan-da, tarixchini ko'rgan, vashin napregat qilmaysan. Opisaniyada qoldiramiz. Mamutki belgilash qiyin bo'yapti. Qoldiraman to'shni da bittasi.
yok yok bu çıkış ya bunun sekundını bilishin kerak ekan de ofisiyada qarashib qoldiramiz ki bitta narsa сразу etib qatta qoldiram bizni da etish esdan chiqadi bizni podpiska etish esdan chiqib qoladi suhbatga kiribdi mana shu aytib olay podpiska qilinglar obязательно kontent yo'qotgan bo'lsa chunki bu bizga ishlashimizga dalishi bizga realni motivatsiya beradi like ham bosinglar like bosinglar qo'ng'iroqcha esdan chiqmasin vo qo'ng'iroqchani обязательно qo'yib i podelitsya qilinglar bu videolar bilan чтобы nima deydi endi ko'proq odam ko'rsin da ko'proq odam ko'rsin da agar sizlarga fikr yoqqan bo'lsa yoqmagan bo'lsa hatni so'rab o'tirmaymiz bilamiz sizlar zo'r yozishni bilasiz lekin YouTube dagi auditoriya zo'r YouTube'da dahshat auditoriya bo'lmaydi yaxshiroq TikTokdan ko'ra yaxshiroq TikTokdan ko'ra TikTok bilan YouTube orasida prям пропастьдегу конкрет не ну TikTok уровень мен бошида подкастларда гаплашганда TikTok уровеньни жуда ёмон қилиб ташладим деб ўштага аудитория ёби-ёби ҳозир яхши деб ё TikTok яна қўшилди Instagram Instagram та ёмон Instagram ҳам типа TikTok сифат бўлиб кетдими шунақа шунақа энди мен тўғриси мен Instagram-ни ўчириб ташладим если чё мен ёзаётган бўлсангиз Telegram ёзинг Instagram ёқ биз ўша одамни топдик ягона инсон Instagram yo'q inson. Ana tak Instagram qanday ekan hayot? Vashe Skype'im bor-ku, YouTube ko'raman faqat vaqtimda. O'sha vaqt ketdi qiz. O'sha vaqt ketdi prosto. Na. Ну, Instagram juda katta vaqt olib qo'yarkan-da o'zi. Shunaqa. O'shanga men kiraman, yo'q ketyapman-da. Anaqada vashe kerak emas bo'lgan narsalar qanaqadir. Da. Balki bizani endi qiziqishimiz, nima deydi endi bizga anu nima deydi? E men o'zimga lichni aytayman, men bizga deb hozir aniq qilib qo'ymayman. Masalan, biron bir makkani ko'rib qolsak, tuganini ko'rsak, anu qiziq emas, bo'lmasa ham kirib ketiladi u narsaga. Da. Da. И ketdi shu bilan. Bax, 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 bax. Какой-то момент это вопрос, что siz пишется qilmayapsiz просто. Da. Просто лентаны befarq ravishda. Da, da, da. И ничего не получил. Voy. Hozir nima o'rgandim? Da. Men o'sha tarixchini misol uchun ko'rgan bo'lsam, bir yarim soat vaqtim ketdimi? Bir soat ham ketmadi-da. Ну, hali ham mana xuddi kecha ko'rganimdek esimda-da, o'sha bozorlarda bo'ladigan nima gaygo'ylar, o'sha odamlarning oldin madaniyati bo'yicha-da, madaniyat juda ham bir katta anaqada bo'lgan, o'sha adashmasam madrasalarda ham rosa gap so'zlar gaplashishgan, o'tirishgan, o'yin kulgilar qilishgan, то есть это по-другому было, да? Umuman boshqacha bo'lgan ekan. И hali ham mana bu pishitlilar, да? Qanaqa bo'lgan ekan? Qanaqa bo'lganda? Yem, aytib bergach, madrasalar biz, короче, o'sha paytdagi hayotimiz biz o'ylaganchalik konservativ qoloq bo'lmagan deb tushuntirmoqchi edi. Endi bizda tarixni через sovetlarni qarashib o'qiganmizda. Orientalizm deydi. U o'sha narsalarni sindirganda, shunisi bilan bu bularga ham yoqqanda, bizga aytilardiki, shu hamma qoloq bo'lgan, mutassib bo'lgan, johil bo'lgan. Anasam deb aytadiki, yo'q, unaqa emas. Madrasalarda odamlar uylangandan keyin 40 50 yoshgacha prosta как erkin tinglovchi bo'lib madrasalarda o'tirgan. Odamlar ilmga qiziqqan. Ha, ilmga qiziqish bo'yicha juda kuchli gapirdilar deb oldim. Hamma o'tirib olib faqat nima narsa emas, bozorlarga chiqib o'yin kulgili bo'lgan, madrasalarda ham bo'lgan o'yin kulgili, har xil gashtaklar bo'lgan. Chiqib ko'rsangiz, tam o'zi joyga tushib oladi. Ano, Shumbola kinosi. Sizlardami? Shumbola keladi-yu, madrasaga kelib, yordam chopib keladi-yu. U yoqda endi prям men bilmayman, kim qanaqa bu narsani tushungan. Qanaqa ularni u yoqda o'qituvchilarmi endi ular talab ilmlarmi kim ular ilm olayotganlarmi aytadi-yu sportlarni aytib beradi urgandi bir urgandi belgacha ham kirganmi или tizzasigacha hammi desa aytib bir urgandi tizzasigacha ikkinchi urgandi belgacha uchinchi urgandi yelkasigacha kirib ketgan deydi bay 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 u yoqda manimcha endi shuni man to'g'ri tushunyapmanmi что u yoqda вообще bo'lmag'ur narsalarni absurdga chiqib o'tirishgan deganday narsa ko'rsatib berishyaptimi bizlarga endi ты понимаешь да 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 там на этом идет спор то есть ikkita odam bu yoqda sporlashganda keyin kelib ustozdan so'rayapti bu temani то есть уже boshqa temalar hammasi tugab bo'lgan конкретныйda keyin mana shuni belgacha kirganmi или yelkasigacha olmi degan narsani sporlashgan u yoqda в принципе bir katta narsa ilm ham boshqa narsa ham bo'lmagan degandek narsa ko'rsatib berishgan sovetska propaganda o'shada o'shani o'zidan oldingi hokimiyatni va o'sha paytdagi yashash sharoitini qoralashdan mullalar savodsiz bo'lgan mana shunaqa bekorchi narsalarga o'zini sarflagan degan narsani odamlarga sindirishga harakat qilgan shunaqa по сути unaqa bo'lmagan ekanda нет ну не то что там 180 градусов teskarisi bo'lgan
Ну там, наверное, это не обсуждали, да. Энди биз ҳозир биз асосий одамларга тақилган жиддилик маскаси бунчалик жиддий бўлмаганда, люди были проще просто, по-моему. Кўп нарсагача азгина енгил қаралганда, кўнглида азгина меҳр бўлган, муҳаббат бўлганда, ҳозир ҳурмат бўлган бир-бирига нисбатан. На, энди ҳозир деганда мен ўзимдан келиб чиқиб айтаманда, мен охир пайт битта нарсани сездим, кўп нарсани гапир берётганда бизни одамлар деб гапираманда. И бизни одамлар деганда мен адресовани кимгадир айтмас эканманда, чунки анализ қилиб чиқсам ҳар битта одам тўғрисида гапираманми, ўзим ҳам шунақаманда. O'zim deb aytmas ekanman-da, biz odamlar deb o'zimdan kelib chiqib aytar ekanman. O'zing haqidagi misolni berasan bitta. Da, ya tozhe passajir-da, потому что я же живу здесь, deydi. Shunchadan bitta hech. Lekin siz aytgan ssenani shun bolasida boshqacharoq zaxotdim men tushunganman. Qanaqa? Tushunmaganman, etishgan. Tak. O'sha yerda bachabozlikni mana shunaqa ko'rsatib bergan, uni o'sha yerda xizmat qilib yurishini. Eshitmagan shunaqa fakt. Ну, shunaqa ma'no topsang bo'ladi. U bolani asrab olgandan lekin ochiq u narsaga urug'ini ko'rmaganman. Da, ko'rsatmaydi-yu. Endi u juda opasni, chunki lekin bu ham bizani tariximizning bir qismi. Sovet juda qoralab tashlagandi. Sovet kirib kelgandan keyin tushunishim bo'yicha o'sha bachabozlik yo'qolib qolgan, keyin o'sha bizda bo'lganmi shu paytgacha? Da. Rasmlari bor, sizga xulosa tashlab beraman. Нет, I'm good, my friend. Thank you very much. Yeah, это просто исторический факт. Fotograflar keladi, 9-asr oxirida Samarqand, Buxoro, Qo'qon, Toshkentda bo'lishadi, rasmlarga olishgan. Bir ham bachaboz bazmlargacha ishtirok etishgan. Afg'onistonda hali ham bor. Da, Afg'onistonda hali ham borligini ayrim bir sabab sifatida o'sha paytda sovetlar kelib, birinchi qilgan ish bachabozligini bostirgan. Keyin bitta migratsiya bo'lgan, sovetlar bilan kelisholmaganlar, balki o'sha bachabozlik tarafdori bo'lganlar qibar qismi Afg'onistonga o'tib ketgan va aytishadiki, shu sababdan, bu mening fikrim emas, tarixchilarning fikri, Afg'onistonda ham bu narsa davom etgan. Haligacha bo'ldi. Yo, bizda men bitta opa bilan tanishdim-ku, tarixchi opa bilan. Tarixchi opam bor, PhD o'qiyotgan bitta. Bugun tug'ilgan kunlari, kстати, ko'rayotgan bo'lsang, tug'ilgan kunlaringni. Gaplashmayapman de, faqat cheriz mana shunaqa kamera orqali gaplashaman de. Juda qimmat muloqot usulini tanlabsizlar. Ну ладно, заслужила. И я shu har xil mana shu temada gaplashganimda da bor dedi, chunki men o'sha qaysidir rukopislarni o'qiganda u Skarishevoda arxivni ko'targanimda chiqib keluvdi mana shunaqa xabarlar i bu bekordan bekor emas, paydo bo'lishga sabablar bo'lgan. Misol uchun ayollarni jamiyatdagi o'rni bo'lmaganda, jinsini chizil toka doma. Odamlarni aksariyati kambag'allashgan. Kambag'allashgandan keyin uylanolmagan. Uylanolmagandan keyin bir shahvati bor, boshqa narsasi bor. Shunga o'xshagan sabablar bilan paydo bo'lgan. Keyin sovetlar kelib, birinchi bo'lib shu nimalarni ko'paytirgan. Sirasi Toshkentda 3 ta 4 ta 4 joylarda fohishaxonalar ochib qo'ygan. O'ylagankiz, shu bilan hal bo'ladi deb. Unaqa tez hal bo'ladigan narsa emasdi. Tim bo'lib, buni radikal uslubda, to'g'ri-da. Ikkin ko'pchilik o'ylaydi, bachabozlik deganda o'ylaydiki, shto tipa там u bolalar bilan hamma har kun jinsiy aloqaga kirishgan deb o'ylaydi-da. Aslida unaqa emas. Не всегда. Har doim ham ular bilan jinsiy aloqaga kirishilmagan. Ba'zida просто o'rtoqlar choyxonada yig'ilib, ashula eshitishgan. Raqqosalar yo'q-ku. Вот кто будет танцевать. Вот. Men hozir bitta narsani menga ozgina tushuntirib beringlar, может tushunmayotgan bo'lsam, o'z bachabozlik degani o'sha именно nima подразумевается yo'da, что jinsiy aloqaga kirishimi o'g'il kichkina bolalar bilan? Da. Jinsiy aloqaga kirishmas, o'zi umuman shunaqa munosabatga kirishish. Bez jinsiy aloqaga munosabatga kirish mumkin-da. Например, kambag'al 10, 12, 14 yoshli bolalarni olib tarbiya qiladi-da, shu bachabozlik bilan shug'ullanadigan o'zi odamlar bo'lgan. Jamalak sochlar qildirtirib, boshqa narsa qildirtirib. O'g'il bolalarni. O'g'il bolalarni. Aynan, o'g'il qiz bolalar yo'qda yo'q. Da, qizlarning kiyimini kiyintirib, ashulalarni o'rgatib, raqsga tushishni o'rgatib, erkaklar yig'ilgan, kalyan palanchaki o'rtada bular o'ynab, ularni shu ko'nglini kutma qilgan. Endi o'sha paytdagi bir madaniyatni bir kichkina bitta qismi bo'lgan bu narsa. Musabablari ko'p. I ko'pchilik ularga faqat, короче, bir-biri bilan ular faqat qilishga aloqaga. Da, не всегда, bu просто odatda просто кафе бардаг ашуле тинглашдаг нәрсә булган булышы мөмкин. Мен анда оқлаш маносы айтып кенем. Просто бу слишком коп бир хил рангдаги қора эмас да. Ха-ха. Лекин базы бир манбаларда бар. Бойлар бир-бирин бача үчүн өлтүргөн. Шунака даражага жеткенки, типа бача сиз бачаңыз барлыгы бу типа сиз бойлугуңуз белгиси болган.
Вот ўша шуни айтганман, чун не всегда улар билан дизелга киришган. Чунки сиз мисол учун бойлар билан битта даврада ўтиришингиз учун, улар билан бир хил ўтириб туришингиз учун, ўзи кўзатиш учун, сизда сандан нечта хотин бор? Менда 4 та, бачангчи, 3 та. Менда бача ҳам 4 та. Типа, типа шунақа нарсаларга айланиб кетган, ўжи у ёқ ўш иш кимди? Қора жентра типа бўлган ҳозирги. Да, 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 типа, типа. Битта анақа бор, кино, Бегущий за ветром. Кўрмаганмидингиз? Китоби ҳам бор ўша. Ўзи қани Bar o şiddi. Ha tepes. Yo naryoda ekan. Yetib shu berib yuboramiz o'qiyman sizga. Karoche, zo'r kitob, dahshat. Xalid Husayni afg'on anonsi pisatel yozgan i o'sha yerda zo'r keltirganda o'sha narsani. Uni motividan kino ham ishlashgan. U amerikancha ishlagan. O'zi Amerikada turadi. Endi bu yerda o'tirib yoza olmaydi unaq kitoblar bu aniq. O'sha paytda kitobni ichida polностью shu afg'on nima uchun urush bo'lishlari o'zi Endi men qo'shni davlat bo'lsam, Afg'onda urush bo'ldi deydi. To есть, darish bilmasdim nima, nimaga urush. Chotam вообще. A, shu avtor sababli polностью bilib oldim. A, вот, оказывается. Nima aytganmi, Amerikaga kirib olgan. Нет, Amerikaga ketgan keyinda u endi qochib ketgan, Madrid. Disconnect. Okay, go. A, disconnect. Oh, I'm sorry. Пояснители бригада. Да, да, давай. Endi pox bo'lgan narsa просто shu kinosi bor, Бегущий за ветром. Прикольный кино, уже кино да ям, яхши курсатып кетилган оша Афганистанны шароитлары вообще. Да, бу мавзуга унча узак токталышты маслахат бермаган болардым, чунки бизда комментаторлар уже хази яңыватты. Көпчүлүк даже таногысам келмейди бу нарсаны. Ну, шу үчүн. Эмне таноламыз ам жокмо барбыр ам. Ну, яме это. Хорошо, что его нет у нас. Сейчас нет. Вот, и йолугига ам шүкүр, рахмат. Советлер кылган эң жакшы иштерден биттеси шу. Да, да, бу нарсаны кулдорлугун жоготканы и Machabozlikni yo'qotgani. Da. Quldorlikni ham eshitib tuyuladi-yu anu qoravoylar bittasini qul qilgan kinolarda ko'ramiz-u. Keyin opisaniyasini eshitgandan keyin, a, ne, buncha seriozniy bo'lmagan ekan-da. Buni ishchi ham qul deb qabul qilingan, sotib olinadi-da. Просто u uniki. Ну, к ним обращение оно, uzun anaqa qoradi-yu, olib. Da, da, unaqa plantatsiyalarda ishlatish sanoat darajasiga chiqmagan qullardan foydalanish normal bo'lib aniqganda ko'rsatdi. Yo'q, pomon qullay abrashatsa qilish qoidasi bor-ku, endi o'shani sabablar qilishgan bo'lsa kerak-da. Да, my friend. Really? Yes, my friend. В общем, kulgu, yumor, yumor. Kulgu-lektual. Nimaga kulgu-lektual o'zi sababi? В общем, просто aytmoqchimanki, yumor bilan shug'ullanib ketdingiz, deputatli Yumor bilan ilgari ham shug'ullanganman. I know my friend. Qovinchik bo'lgansiz. Bir yil qizda o'ynaganman, keyin rus tilli qovinda o'ynaganman, keyin komediyus, mamediyus, stand-up, stand-up. Nechinchi yil siz aka? Uzr, I'm sorry. 90-yil. 90-yil? Da. Siz kattami, kichkinami? Nima deb o'ylaysiz aka? Yo katta yo kichkina bo'layman. E, to'g'ri. Topinman-ku. 90-95. А ёғи? Yes, ajoyib, ajoyib. Ўша КВНни билардим, КВЗ примерно подозревать қилардим, да, ну комедиюз ҳам, да, биларни комедиюз биламнинг комедиюз эшитганмисан? А, эшитганман, ну ko'rmaganman. Takoy. Lekin men именно birikda ko'rganman, o'sha juda ham bir ana comedy clubda zo'r bo'lib ketsa kerak deb o'ylagan edim. Hozir bormi yo'mi? Yo'q, hozir. Yo'qolib ketdi, yo'qolib ketdi. O'rta o'sha yerda просто armanlar bilganda qanaqa dvigatsiya qilish. Bularda arman yetishmadi. E, bizda unaqa pul ham yo'q edi o'rtada. O'zi ularda ham pul bo'lmagan shaklda. Boshida bo'lmagan, lekin paydo bo'lgan keyin. Bizda konsertni o'tkazib olsak, biz bosh shapkamiz osmonga otardik, kambag'al yashardik, metro piyoda yurib, misol uchun metroda rasmga tushardi. Bu odam xursand bo'lishni ham, xafa bo'lishni ham bilmaydi-da. Biroq sizni tanishyapti kelib rasmga tushyapti, no metroda, da, da, abidda. Voy, bilmay, paradoks. Endi sanga kulgilidir, menga uncha kulgili emas. Men ham his qilaman buni. Kasparovlarga ana gumbay xolani gumbay turganingizga bitta qiz kelib, "Voy, siz ana anumi, ha? Keling, bitta rasmga tushaylik, taka. Gumbay me boray." Metroda bittasi turibdi, qarab turibdi, turibdi-da. Siz o'shami deyapti. Sen kelib, "Извините, я вас узнала. Можно с вами сфоткаться?" "Да, конечно, но ты же сам все на труп." Ну окей, дедім, чо. Просто метро анақа ұзаға барып отырдым, де. Мен өзім метро жүрмеймін. Красавчик, мен машина заход қылған болам.
Ana galelot paytlar tushgandir sizda. Qor paytlari. Ko'chalarda yurib bo'lmaydigan paytlarda. Mashinani asragansiz-da. Endi seksi. Yo'q, o'sha vaziyatchi nariga aslan o'kida kutib turgansan u prinsip. Shunaqa men unga yetdim, 7 dollar qol dedim. Men o'zim 7 dollar qolaman. 7 dollar qolamanmi? Da. Yaxshi ko'raman deb bizani sheyman. Burilib olaverver dedim, qanaqa edi? Burilib olaverver. Shatta nechta vur bor bilmayman-da. Bo'lib olaverver. Burilib olaverver nechta? Burilib olaverdi. Da. Burilib olaver. Burib olaverver. Nima demoqchi edi? Burilib olavergin degan so'z Toshkentcha aytsa qanaqa bo'ladi? Burilib olaver. Burilib olavergin. Burilib olavergin. Qiyin. Burilib olaver. Burilib olavergin. Buni filologlarga qoldiramiz. Chopamiz. Da. В общем, и yumurda bar yumurga qaytyapsiz. Да, ortada bir Telegram'da siyosiy blog yurtdim. Достаточно omadli. Endi sizlar xabardinglar bo'lmasligi mumkin. Bilamiz aka, podpisanmiz. Xabarda emas, men qo'rqib qoldim shu yerda. Bitta tam takoy tanqidlar ketardi, tahlillar ketardi. Не просто tanqid, tahlil ham ketardi. Типа троллюс. Не совсем. Троллюс o'zim og'aynim, o'ziga ham aytganman. Bu uning tanqid emas. Троллюс baribir ko'proq auditoriyani qamrab olish uchun поверхностniroq gapiradi mavzu haqida. Men ichkariroq kirardim. Там chuqurroq o'zi, maxsusroq o'zi. Uni tushunish kalla kerak, uni ham. Da. I qanaqadir normal natijaga erishdim deb tilga harakat qildim, ammo seriozni ketayotdi. Keyin qaysidir moment просто zerikdim. Kim bo'ldi, deputatlik ham o'xshamadi. Ya deputatlik o'xshamagani unaqa jamani xafa qilgani yo'q, lekin я не хотел просто каждый день вот так заниматься этим Telegram'ом, вот так. И продал o'zim Telegram kanalimni 3 yil 2 yil oldin yaxshi narxga. Nechta odam bo'lgan? Kam edi odam edi. 20 ming odam edi. 20 ming odam. Yaxshi. Zo'r. Bizda mingta, yesecho kanalga o'tinglar. Juda qiziq narsa, живое общение bo'ladi. Orada reklama qilib ketmasam bo'lmaydi. Ya, yaxshi, yomon emas. Bitta mashinaga yetdi, короче. O, Telegram shunchalik katta. 35 ming. No, my friend. Любой канал unaqa pulga sotib olmaysiz. Просто форматiga bog'liq-da. Там меня читали там журналисты, пресс-секретари, чиновники, какие-то высокопоставленные люди. Entertainment, оно, нима дейді, фикер... Чончагида бір тиын болмаган, оно, мактапчылар жоқ еді, короче. Мәйқа отырғандарды кем еді, возможно, оно, күшілі аудитория болған. Да, и говорили, что президент меня читает, там, росмы, олғамы, там, манге кеген мәліматке көрі, Никита Макаренкана, обыны... Прям бөлінген одам томанадан. Умид Троллюс, Хушнут Худайбердиев, Кобыл, Давлетов үздеген телеграм каналы бар. И вот Сафарина. Оқиділәдіп, іш тудым. Макаренко... Никита Макаренко. Я мау көрдім бір кеттін дәрсілеріні. Онда көпіра популистліге яқыр... Может быть, может быть. Азгені, бәлке адашуат кендір. Ола өз хамасы өз зерікті, троллам зерікті, башқа сәмі зерікті. 5-6 елден бейон, бір қыл да, ничего не меняется. Проблемалар теж же, короче. Да. Дарақтылақты гапырсы, гапырлары гапырды, лекен дарқылы бәрі кеселады. Ола әм зерікті қолды, шынге бәлке еңгіл рағы түйілген бұл үшін мүмкін. Яқынды бітті анақы көрдім, Абдулла Қахар мұ? Али Қахар. Ескі өзіміз... Шайыр, Язучы. Абдул Қахар. Қадыры мұ? Ну, и турчы қал. 9-ші ұрыштан алдың кімлі яшып өткен ұшып байтылады? Әлі жерін ауы яшып өткен ұрыштан алдың төшіне. Бәлкі әдәшіп өткен дырманы, оның бітті журналы бар әкенді. Именно... Ойны. Таржымон, қайсы. Бехбуди. Ану, юмор, сатира. Мүштім. 100 ел болды мүштімге. Мүштім, 100 ел болды. Әнді новый стилді көріп, кем бітті көріп шықтым, де? Короче, проблемы те же, общественный транспорт момосы, йолланы мом, хотя хозы мені машинелі көпейіп, қанақадыр анақы движенелі алдыңгеге ниспаттан арасы көпейіп кеткен, сір дұрғы қарагенді, лекен ұшы пайттыге момо қалайым бұр әкенді. Мен көріп, серьезно дедім, қалайым болмы шу, қызыланы еңгел кейін іші тұрысы дейім, там. Илігіншілі дейім бұгем нәрсі. Шынақа. Енді өпәтті цензурайым бұген көші үшін мұштым, шынақа маузылығы, еңгілірақ маузылығы ешкен болшы мүмкін. Бұ енді ішкім ағырықсыз маузылы, ішкім сізге телефон ағым етіп әденді. Кіршіп кетсі, сіз сату аршыз сабабы ем өзесі? Да, көп телефон болады, көп. Жаңғы тейіп кетті елін. Да, харқылы дұралады.
Nima deyshardilar? Ha? Yozmang deyshardilar. U itit uberi yoki o'zgartir yoki uni aql buni aql maytardi. Boshida qarshi qanaqadir turishga harakat qildim. Yo, короче, bosimlar bo'ldi. Men bu narsani tam dardim dasturxon qilish yoki mana shunday qilib bo'lganmanga deyish uchun emas. Просто sabab sifatida sabablardan biri, lekin o'zim ham zerikib bo'lgandim u paytga kelib. Вот. Ну, aytdim zachem, keyin dadamni tanish og'aynilarini og'aynisini nimasiga topib, через otam chiqib, tam o'g'li shunaqa narsa qilmaydi. Bo'lardi. И aytdim, давайте. Давайте. И keyin nimadir bo'lsa siz bilan hech kim orqangizda turib bermaydi. Misol uchun qanchalik davay Nozim aka yuryapsiz, xalq dardini o'ylayapsiz. Davay aka. Ertaga xabar chiqsa agar Nozim Safariy qamaldi degan xabar chiqsa agar, lekin o'zi qamaladigan bolaga o'xshardi lekin. Chotasi nitoyadir lekin. Qo'l gapirayotdi-da o'zi. Chegarasini bilib qo'yotdi. Nimadir qilganki qamashgan. Shunga zachim man ular uchun o'zimni tam turib berishim. Men qaysidir moment o'yladim, nu xo'p, ana shuncha narsa harakat qilib, shuncha yozayapman, shuncha nimadir o'zgaryapti. Nu juda kam, nu minimum, minimalni o'zgarishlar. Nu ertaga kunda olib shuni olib ketib qolsa agar, nu kuto. Kto tam plakat ko'taradi misol uchun, hatto bir rasmga tushadi plakat ko'tarib. Yoningizda o'tiradi, plakat ko'targani bo'ldi. Ha, ha. Qo'shni kameraga yoki maksimum. Agar vaqt ajratib yormasa, sizlar shu yerda ham nimadir o'ylab topasizlar. Revolyutsiya qormaylar endi. Vot. Shunga keyin zerikib Telegram kanalga sotsiy fikrga paydo bo'ldi, keyin bitta-ikkita tashlab ketdim, tam odam topildi, ular bilan передача formatini kelishdik, o'zimga bir kichik qism foizlarini qoldirdim. Ozgina reklamadan skidka oldim. Вот. Endi u kanal hozir nomini o'zgartirgan, Safari emas, Safar. Просто Safar nomi bilan. Tematika tematika avvalgi menday katta-katta tahlilli postlar emas, ko'proq hozir yangiliklarga o'xshagan narsa chiqyapti. I ba'zida munosabat, qaysidir yangilikka munosabat beradi. Nu kelish olganmiz, mana bunaqa chegaralar chiqmaylik, chunki ayrimlar meniki deb o'ylaydi hali ham, shunaqa deb kelish olganmiz. Yaxshi, keyin topshirgandan keyin vaqt paydo bo'ldi. Nastroyeniya ko'tarildi. Ano, sal, ano, nima deydi? Yurak qanaqadir keng urishni boshladi, qanaqadir ano yo'q. Tabiiy o'tgan ekan. Yaxshi tushlar ko'rishni boshladim. Yaxshi uxlashni boshladim. Qarasam qizim katta bo'lyapti. Ancha katta bo'lib qoldi. Biz boshqacha o'ylashdik. Yaqinda bitta o'rtog'imiz to'risini ko'raman. Qaysi davlatga ketsam bo'ladi? И biz gaplashyapman, nima tema, nima qo'ydi. И bitta stories qilgan. U bola известный bola emas, bunaqa blogger emas yo boshqa emas. De просто uni o'zining qanaqadir auditoriyasi bor. И juda qattiq и ko'p haqiqatni ana yumshatibman emas. Qattiqligicha gapiradigan bo'ladi. Bir-bir tutib qoladi, biz taniymiz. Etib o'tirmayman, просто чтоб anaqa bo'lib qolmasin. Podpeshikda ham tanishim mumkin-da. В общем, суть в чём? Statistikani olib qo'yibdi storiesiga de. Mana statistikani qaranglar deyapti. Mana statistika bizani o'sha tepada o'tirganlar qo'yotgan statistika deyapti. Mana bu joydan shuncha pul kirib kelibdi O'zbekistonga deyapti. Ey deyapti. Men shu joydan mana shuncha pul ishlayman deyapti. Mana turgan lokatsiyamni ham yozibsizlar deyapti. Men 1 yil ichida mana shuncha pul ishlaganman deyapti. Sizlar mana bu kichkina summani qatdan oldinglar deb kritika qilyaptida. I statistikani qo'yotganinglarda ozgina kallani ishlatasizlarmi, bundoq qaraysizlarmi? Yo'q, bizani mana shunaqa fake xabarlar bilan polni ishontirib yuraverasizlarmi? Odamlar ishonadi-yu bu statistikaga. Bu hozir fake-ku. Yo'q, gapirdim deydi. Bitta telefon qildi dedi. Xo'sh, nima dedi desam, telefon qilib, okay, siz nima qildingiz, tuda-suda, yo'q, endi mazgisini xotirgan, gapirgan, u bu. И мен ham gapirib tashladim deyapti. Gapirdim, vaqti gap bermasiz desam, umuman bechara afsonam ham qoldi gapirganimga deyapti. И oxirida so'rayotgan narsa stories qo'yib uzr so'rang debdi. Men aytdim, sizga dokazat qildimmi? Sizning gaplaringiz xatoligini desam, yo'q deyapti. Просто endi aka naryoda bunaqa ishlaydi, uni kimdir tesh. Bahonasini topyapti, nima qilib qoldi? И oxirida uzr so'rang deyapti. Sarik deyapti, как так deyapti-da. Men yaxshi ko'raman vatanimni deydi, lekin ketib qolgim kelyapti bunaqa sistemada. Men birovni aybini как бы anaqasini tushuntirib beryapman deydi, xatosini. U xatoni, ey rahmat aka, shu xatoni sezib qo'yganingizga. Lekin masalan bekor bu Instagramda chiqaribsiz, endi sal bizni qoralab qo'yibsiz. Nu mayli, shu xatoni biz to'g'rilaymiz, boshqa deb etish o'rniga deyapti, uzr so'rattiryapti deydi. To'g'ri, xato xatoligicha qolib ketyapti, muammo. U qo'rqyapti mendan shu uchun.
Yok, просто жахны чыгып кетип атты. Коркадыган эмес ул. Йо, ушунча чыккандыкы ул коркуп. Коркадыган эмес. Вазиятны шунакалыгыдан эмес кылыпты да? Да, жахны чыгып атты. То есть бу агар сапа болуп кетип атты. Да, статистика системасы мен шунчалык иштеп аткан болса, мен хозир qanaqasiga bu kichkina sistema hozir kichkina narsadan topdim uzr so'rattirmoqchiman deyaptida man ku so'ramayman bari endi понятное дело u ana pashol nafik desa nima o'sha endi siz qilayotgani o'sha men aytmoqchimanki telegram kanali ketgani ham просто уже foydasi yo'q de уже eh de уже bu bola menimcha endi kritikaga kirib kelyapti de ana gap borku yolg'on bor g'irt yolg'on bor va statistika bor degan narsa bor shu uchun u narsadan hayron qolish kerak emas unaqa Anında haberle de etişe diyor. Bana şunca milyard som yok ki. Bir şunca şunca milyon somlar. Münge ketti, münge ketti. Degende babamın troll bulan yapışım. O rast lege. Yo rast. Anu yo de ne dedi? Okey, kçimu etti. Katkenime ketti. Milyard desa o milyard ketti yaptı. Magadır. Anu. Образованияге типа миллиард кетти, биле там, я не знаю, миллион доллар кетти дейди да, ўша билан именно қатай кетти, қайси майтап кетти, ўша нарса ёди. Нимага как бы пул биз энди қопалиқ ётганда биз гражданлар тўлаётган налогни қаерга кетаётганлигини бир жуда чатилни билгимиз келади-да деб. Энди шу гапли кетган, энди бунга агар докопаться қилиб, разбираться қиладиган бўлсак, одам чарчайди, худди мана сиз КВНда миниатюра бўлардию, шаҳар куни бўлади-куда, Денгорда бўлади-ю. Хоким Денгорда деятди-да, такой салют такой чуф учотди. Вот ваши налоги. Вот ремонт вашей школы. Вот новая дорога деганди. Артист чыгып кетсе, а, ну это уже Ну ладно, это моя зарплата. Это вам чисто подарок. Это вот чисто от нас вам подарок. Вечер Хальбертин Толема, я не ашу лету от Коркуат, чунки рты. Я не ашу лечу керею, я не дальше. Лицензия. В общем, хамы нарсыдан ажралып, ажралып мас, яхшиман ол. Да, да. Кей узым білімларым не... Alohida soha qilib, keyin o'zimni ishimni, sekin kichkina biznesimni ochishni boshladim. Там PR agentstvo, чуть-чуть политконсультация занимаюсь. Ну, политконсультация деген o'tirib olib, u bilan siyosiy, такой заговорлар, siz mana qiling, mana qiling, nima narsa emas, просто jurnalistlar bilan gaplashish kerak. Qanaqa bayonot berish kerak, intervyu qanaqa berish kerak, qaysi gaplarga aytish kerak emas, qaysi gaplarni aytish kerak. Bizda amaldorlar ko'p qovun tushirishdi-yu. Shu momentda menga o'xshagan kadrlar kerak bo'lib qoldi-da. Vot shunaqa maslahatchilik bilan shug'ullandim. Katta-katta sizlar taniydigan ham chinovniklar bilan ishlab qo'ydik. Vot. Butun O'zbekiston taniydiganlari bilanchi? Butun O'zbekiston taniydiganlar chinovniklar bilan aynan. O, yaxshi, ishlab qo'ydik. Bizni ko'rib turgan bo'lsalar salom desak bo'ladi. Da. Assalomu alaykum. Jahon aka. Ye, ye, okay. Ну, да, да, biz shu savol sal prost bo'lib qo'ygan sababi bizda qanday ketyapti bu? Kisachi, boyadan bir so'rayman deb o'tirman, lekin aytdilar, normal ketyapti, deb. Nima men normal ketyapti? Biz gapiradigan gaplarni gapiramizmi, yo'q? Ne, всё, всё чётко. Biz oldin borganmiz-da, o'zi sizga o'xshagan o'sha mana qanday ketadi. Ya sizlar hech narsa deganlaringiz yo'q. Вы пока ничего не сказали. Максимально там guvoh bo'lib berasizlar. Qarshi, ha? Da, da, etdi, etdi. Ha, ya. Shunaqa dedi. Shomkada oldin ham ba'zi bir gaplarni gapirdi. Aytyapti-da, ha, o'zi bizni shu narsaga biz o'tirganda zombilashib qoldik. Bu odam bizni juda qattiq kuchli manipulyatsiya qildi. Manipulyatsiya qildi deb. Biz bilmagan ekamiz aslida kimligini. И shundan keyin hozir qotgan ijodiy именно yo'nalishi kulgulektual. Kulgulektual podcast, travel blog, podcastda bilaman, travelni lekin. Travel Niderlandiyadan qildim, Parijdan qildim, yaqinda Dubay chiqadi, keyin Rim, Barselona, ну, короче, bu ham yo'nalish. Keyin savolni aytayim. Niderlandiya haqida gaplashing. Не, ну, давай. Chunki meni juda ham anu 180 gradusgacha anu miyani bor. Ano, so'z ojizda danun deydigan narsa bo'ldi-da. Men Amsterdamda oila bilan bordim deydi. O'zim, o'zim. Krasavchik. O'zim. My friend, it's very good. Ну да. Пока шок bitta odamda bo'lsin, keyingi odamlarga shokni keyinchalik ko'rsam. Да, ты что по период qilish. Men Niderlandiya haqida o'sha video qilganimda maslahat qilaman sizga ko'rishni ayniqsa, ma'nosiz ko'proq o'sha coffee shop, coffee shop, Красный фонарьлар o'sha sizni lol qoldirganda, lekin men Gollandiyani boshqa tarafdan ochib berishga harakat qilganman. Xalqining mehnatkashligi, katta-katta ular dunyodagi eng uzun dambani qurgan.
ular dengiz bilan kurashib kelgan, ularda bilsangiz agar faqat toshqin, toshqinlik bo'ladi, faqat suv toshqinlari bo'ladi. Suvni orollar qilib katta viloyatga aylantirgan. Masalan, Amsterdam kanallari ham juda ko'p. Prosta o'zidan o'zi emas u kanallar. O'zidan o'zi paydo bo'lmagan, u kanallar hammasi o'sha toshqin paytida suvni chiqarib yuborish uchun o'ylab qilingan. Keyin lolalar inqirozi degan narsalar bor. Bitta bir nima boshqa tarafdan ochib bergan, faqat marixuana yoki slishkim liberalni nimalar fohishal emas, balki arxitekturasi bilan. Eng qaysidir ma'noda meni qo'limdan keldi deb o'ylayman. Balki birinchi martaga unaqa natura kadrlarim kam bo'lgandir, boshqa bo'lgandir. No, главное informatsiya yetkazib berish. Lekin siz aytayotgan mana bu o'sha fohishalami boshqa. Yo'q, o'sha tema o'ylardim. Oldin faqat Amsterdamda, prodvinutiy, ano Gollandiya prodvinutiy ekan desam, нет, во всём полная Европада, оказывается, bu narsa уже tuxonada rasprostranitsa. Legalizat qilingan, legalizat qilingan. Da. Endi bu ham o'ziga xos narsa. Mani unisi ham, bunisi ham siz aytgan yo'nalish ham, bu yo'nalish ham lol qoldirdi. Aynan o'sha Krasniy fonar ulitsasi haqida ham blog qilganman. Ayniqsa menga yoqqani. Qiziq, qanaqa qilib syomka qilgan ekansiz? No fucking photos deb yozib qo'ygan joylari. Yo'q, Krasniy fonarni o'zini syomka qilganim yo'q. Cherkov, Cherkov, Cherkov. Cherkovning atrofini o'rab olganda. Nima? Qizil oynali, nima? Qizil oynali, короче, mana oynacha qizil o'tiradi. Ichkarida. Da. Nimani? Eshik? Da. Shu eshik faqat o'rinida oynali eshik. Ochiladi ham. Da, da. Siz gaplashasiz, tam yo'q, yo'q. Kirsangiz kirasiz, kirmasangiz yopasiz-da. Keng oyna ochasiz-ku. Da, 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 da. Ishu cherkovning atrofini o'rab olgan. Bu cherkov ham oddiy cherkov emas, bu katolik cherkovi bo'lgan. Juda katta ma'no ko'rdim-da men o'zim uchun. Balki bu haqiqatan to'g'ri tarixiy ma'nodir. Gollandiyaning o'zi rivojlanishiga sababi katolitsizmdan ajralib protestantlikka aylangani. Protestantlar dinga yengilroq qaraydi, ko'proq pul topishga, boylik ortishga qaraydi. Agar katolitsizm nima deydi? Boringcha yasha, faqat taqvo qil, faqat duo qil, tamom. Protestant aytadiki, yo'q, mulk ortirish, boshqa-boshqa. Shu sababdan kalvinizm paydo bo'lgan, ularda iqtisod rivojlanib boshlagan. Butun Yevropa bo'ylab nimalar protestantlar Gollandiyada yig'ilganda, i Gollandiyani o'sha ilk rivojlanishga sababchi bo'lgan. Ular butun dunyoni egallab olgan katta koloniyalar yaratgan. Dengiz floti dunyoda birinchi o'rinda bo'lgan, inglizlarni yutgan, ispanlarni, portugal hammasini qarab o'tirib qo'ygan. I shunga sabab katolikdan nimaga o'tgani? I o'tgani uchun ham urushlar ko'p bo'lgan. Katolik Ispaniyasi Gollandiya bilan urushgan, bular dinni tark etgani uchun, nima qilayotgani uchun. I oxiri shunaqa bo'libdiki, o'sha katolik tserkvini atrofi Как иронично. Фохшала была очень. Фохшала и марихуанала кучасы. Ирония, да, бу жуда бир. Дем кучли. Мен оша менге биринчи борганды көрсөтүп, уже акам айтат, биз оша көчөдөмүз деди. А, прикольно. Мен аны секин көрөсөм уже чыгып атты деди. Битти-битти чыгып атты. Мамы черко. Юр, мамы тохта. В смысле черко? Черкодан кетомади. Ну, короче, чыгасам, мен мына-мына түшүндүрүп берди, лекин битти нерсе бар. Ko'chasi qancha keng bo'lsa, o'sha to есть fohishalarni ko'chasi katta ana kanalni o'rtasidagi главный ya'ni ulitsasi bor, o'sha teatr, teatr hamma narsasi i ko'chalar ketganda, ulardan ham yana ko'chalar ketganda. То есть qancha keng bo'lsa ko'cha, o'sha yerdagi ishlovchi narx shuncha qimmatmi? Yo'q, shuncha arzon. Ular anu stromni ekan. Qancha tor bo'lsa, da, o'sha shunchalik. Ну, o'sha shuna tor bo'lgan uchun ham qimmatroq. Да, Амстердамда фақат билишингиз керак бўлган нарса шулар эди. Энди чиқиб кетамиз Амстердамдан деб. Не, ну бу ҳам энди битта нарса. Нарёда яшаётган местныйларнинг фикрини примерно шу акам орқали мен шу олдим, чунки у ҳам анча йилдан бери яшаётди. И менга просто кўрсатди, мана, ну, энди мен ўзим хоҳладим, айтдим. Биринчи шотни кўрсат, ундан кейин қатта ану кофе шотлар. Кейин фарқи йўқ уже, короче. Да, қолганини ўзим Google Google қилиб топа оламан, сен ишни ўлишингни қўр дедим. Бўлди, кўрсатди-да. И мен унга айтганман, блин, сен у бу жойга борасан деди менга. Қатти кўрдинг деди. Мана Red Light District доми. И все, доманды, эй, дуатты, бар. Коби шотда чыкканым йўқ, брат. Мен келгандан бери чыкканмадым. И мен unga bor, bunga bor, unga bor deyapti-da. Prikolniku mana doma. Endi menga qiziq bo'yapti nimaga? Endi men odamlar juda analiz qilish yaxshi ko'raman-da. Balki mana shu biz suhbatda ham mana shu odamlar to'g'risida. Och bo'lgan, borgan. No, my friend. No. Уже даже shunchalik уже anu nima deydi, o'stagi fohishalar bor, уже qaysidir kuni tanishib boshladi-da. Hay deyapti-da. Hay doman. Har bittasi bilan gaplashib chiqdim. Prosta gaplashib o'tiraman. Faqat gaplashdingiz. Da. Da. Bir marta ichkariga kirib ketdim, lekin anu o'sha gaplashib chiqdim, boshqa no.
Chunki ichkarida qanaqa ekan, men kirmaganman ichkariga. Men mehr muhabbatni yaxshi ko'raman-da. Orada pul aralashsa men shunchaki insoniy munosabatlarni. Shunaqa. Yo, ichkarida I'm sorry bo'yotibdi. Ozgina, ну, nima deydi, sharoit bor hamma narsa uchun, любой odam fantaziyasi uchun bir kun shunaq holat bo'ldi. Bitta qarr boboy bilan momoy deymizami, qo'shibdi-da. O'sha eshik yonida. Endi naryoqda kim qanaqa tema qo'yapti, bilmayman. Yo, birga kirilik deb yoki ani momoy boboyiga aniq tushunmayapman. Opa ham turibdi. Ularda ham ko'ngil yosh. Ha, endi-da, endi. Endi ularning atrofida yig'ilib olgan aniqlar-da, grupa podeshki. Просто ko'chadagi turist odamlar-da. Ular hammasi vo podeshka-da. Baqirsa tushunmayapman. Nima bo'lyapti deb qarasam, boboy turibdi-da. Bir xotiniga qaraydi, bir aniga qaraydi, qiz ham madir qo'yotibdi. Ha. Ano de, mağuşa birinci Evropa'ya borganman, miyani bizi borgan. Prosta nima demoqchiman, o'tdagi da, man bu biz ko'p vaziyat hozir qilgan narsalarimiz bu ko'proq mana shu turistlar uchun deb o'ylayman. Chunki mestniklarga vaqti, ну, umuman qiziqmas, qiziqmas. Umuman qiziqmas. Hozir Niderlandlar shunchalik zeriktiki, mana shunaqa stereotip paydo bo'lgani uchun, shu Amsterdam faqat marixuana i fohishalar bilan assotsiatsiya qilayotganligi uchun ular hozir turistlarga taqiqlamoqchi. Marixuanani ham, fohishani ham. Ну, чтобы Амстердамга фақат бу учун эмас. Келинглер, мана музейларимизни кўринглер, Ван Гогни кўринглер, Зандамга боринглер. Четроқ Утрехтга чиқинглер ёки Роттердамга боринглер, архитектураны кўринглер, маданият билан қизиқинглер. Атам все идёт, кўпчилик 90% одам шу учун боради-да, шу учун боради. Шунақа, шунақа. Ва яқинда шунақа бўлиб қолиш мумкин, турист сифатида сизга сотмайди кофешопда бориб-бориб. Наплив тугаб қолиши мумкин туристлар. Kamayib qolishi mumkin. Menga qarasa shu niyat. Da? Menga qarasa shu niyat. Men o'zim bormaganman anaqaga, lekin atak borsanglar kirmanglar unaqa joylarga sizlar. Da, biz bu narsaga qarshimiz. Ne, nima aytib, coffee shoplar boshqa-yu, odamlarni lekin menga juda ham odamlar yaxshi lekin. Urush ko'rmadim-da. Ishkal yo'q. Da, qanaqadir spokon. Yaxshi muomala qiladi. Daza qora tanlimisiz yoki boshqami, oq tanlimisiz ajratmaydi. Menga yoqdi, men aytdim, bir Gollandlar bilan tanishdim, Niderlandlar bilan tanishdim. Og'aynim bordi. Ular bizga bitta joyga taklif qildi, bordik, o'tirmiz. Ну, такой, средненьдан balaroq odamlar. Bittasini такой villasi bor Italiyada. Ikkinchisini suvda qo'nadigan vertolyoti bor. Okay. Короче, boy bolla. Katta bolla. Bittasi kechib kelyapti davraga. И машина деки вот, да? Машина карт на стонске қойып отты, устан қотып ташашып отты, да? О, ул пас. Машинада жүрсәмме? А ул велосипедтен кигенбез. Ул хаммас велосипедтен киген, уларда шунака дараҗа үзгәргәнки фикрлаш, мен қойылып калганым, аны машинада киген адамны йерге алып, иттан салып, иткән кылып, үлгермәй калдым. Аны офистан чыгып кигәнмен, үзем мен шәһәрдәмас идем, башка якынрагыдагы шәһәрдән кигәнмен, нимадерлә қаты ятышыпты да. И шунда күренде дә уларны хаятка, табиатка, дөньяга этибор, экологиягә этибор. Машина менгән адам өчен улар нима? Махов да. Мохо. Братанда nimada nimada Italiyani janubida villasi bor, o'zlari yerda ting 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 kelyaptilar-da. Вот, вот. Zo'rku. Bu taraflama ularda velosiped shunchalik anaqasi ko'p, то есть sistemasi shunchalik qattiq rivojlangan. Короче, men boshida yurganim sizda shunaqa bo'ldimi yo'qmi? Pishkom yurganimda endi bizda nima, mana bu nima deydi, mashina yurmaydigan yo'l bo'lsa bo'ldi, bizning yo'lu, ana velosipedchilarning yo'limi boshqasimi. Shunaqa. O'shaq ketyapmanda ting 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 qiladi, okam tortaveradi, tortaveradi. Ey. Ha, velosipedni daroshga chiqib ketasan. Uni jahli chiqib ketyapti deyo okamni. Men seni tushuntiryapman. Yurma bu yerdan deyapti-da, yurma. Bu bo'ldi, shoq. Adashib ketib qolasiz, mendan ko'p bo'ldi. Endi men unga aytaman, shoq boshida aytishni boshlamdi, nima? Nima qiladi? Bo'ldi, nima? Qop yurman, turistman, ko'rinib turibman. Desam, Sardor, bu noto'g'ri. Bu jiddiy qaraladi bo'ldi. Velosipedni juda ko'p ko'ryapsan, nechta odam yuribdi. Chetga o'tgan. Tushunmagan ekanman, yaqinda o'zim samak da chota anu shaharu narayodan bu yoqqa chiqib yurgim keldi bir balo prilajeniya bilan yursam o'sha velodorojkadan ketyapman shunaqa asablarim buzilyapti ani bemalol yuradiganlar bor u tingir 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 qilsam ham qochmaydi-da o'rtada lyuk chiqib qoladi keyin ha yo'l tugab qoladi yoki qatkadir bor voy просто тупик buzildi sistema lekin magazin boshlanib keladi yo'lim yo'lim qani deb ularda velosipedchilar shunaqa kuchayib ketganki, velosipedchilar men borgan paytda namoyish bo'layotgandi. Piyodalar namoyishga chiqqan velosipedchilarning huquqlarini pasaytirish uchun.
Bular javob oshirib bordi. Bizga berilgan yo'llarning bir qismini olishyapti. Velosipedlarning yo'lini sargina qo'shib beraylik deyshotdi. To'g'risiz, ba'zi joylarda piyoda yo'li juda torda, belgilangan yo'li sal kengroq qilib qo'yganda. Namoyish qilyapti piyodalar yig'ilib olib. Nu, muammoni qarang. Ularni muammosi bizda bo'lsa edi-ku. Qiladigan namoyishlari ularni ba'zida Parijda, Fransiyada namoyishlar bo'ladi. Shunaqa bo'lmagan narsalar uchun ko'chaga chiqishadi ba'zida. Yo'q deb bechoralar, boshqa muammo nima qilsin? Vatanda hayot, vatanda baxt. Misol uchun bizda umuman namoyishlar yo'q-ku. Bizda zlash muammo ham yo'q. Yaqinda bo'ldi, Aslanboy degan o'tgan kun streamer bor ekan, PUBG o'ynar ekan. Такой mashhur ekan, Osiyoda такой yaxshi biladigan ekan. O'sha qaruvchi Magic City da qaruvchi kim bilandir? Ichida ko'rdim, Ahmad Silo deb yugurib yurishimdi, bolalar kichkina bolalar orqasida shuna. Aslam Silo, da. Aslam Silo? Aslam Silo. Yo, u yoqda videoda bolalar boshqacha aytyapti, eshitmagan ular oxirgacha onda. Bilmadi. 10, 12, 14 yoshli bolalar ko'chaga chiqishgan. Qaruvchi Ivo Zabrali. Menimcha Magic City'de nima qilmoqchi bo'lgan? Fan stream chiqmoqchi bo'lgan, lekin ruxsat olmagan. Bizda 100 ta odamdan ko'p odam yig'saga ruxsat olish kerak. Keyin olib ketib qolishgan bratda. O'sha fanatlari ko'chaga chiqqan. Ko'rmadingmi? Kichkina kishining bolalar yugur yurdi. Aslamga ozodlik deb. Qatta bu deb o'ylasam, qarasam Kobil Jent a bo'ldi. Instagramda men o'tirmayman. Yo, men qattadir ham ko'r Telegramdan bitta joydan keldi. Yo, lekin men bilgan bitta namoyish bor edi, bitta. Ular ولکه این نمادت نمایش خیلی اند. یوگوری رو نمان. یا کویوارش. نه نه کویوارش تلاش کرده کن. ولی یوگوری رو شده ده. ایلی میلیس خانه کیت شو اتوم ده یوگوری. بلکه. خاندار بیست پریدیل بگند در. نو سام فکش تو آب کیت کن. نه اند استیخی نیب نمایش بگند بب رو. شنگ کیم در یوگوری یعنی کیم در قاجم بروش می‌کنم. یا من بیت بر بالا بر پروات سیروت خلاص کرد. یوگوارو دیو بر مینته چه آدم ما. آها. منو خرخال ko'rinishdagi insonlarni. Yo'q, tam bu holatda juda usta konspirologiya ko'p. On hech qanaqa LGBT vakillarini yiqqan yo'q edi. K-popchilarni yiqqandi yo. Endi tushunasiz-ku, u qanaqa abzaniklar K-popchilarni ko'rib, ko'rinishi sal g'alatiroq endi. Men qarshi emasman. Sababi ham boshqacha bo'lgan. Men o'ylashim bo'yicha o'sha bola shu narsaga erishmoqchi bo'lgandi. Ozgina yolg'oni, ozgina fikrlab odamlar, to есть u provokatsiyalar ko'p qilgan. Juda ham, juda hamda. So'zlarini eshitsiz, so'zlariga aniq qila olmaysiz. Da. Qila olmaysan, da. To'g'ri gaplarni gapiryapti, lekin provokatsiyasi. So'zga mana biz ahamiyat berishimiz mumkin, lekin ahamiyat berib o'tirmaydigan, "Ye, bu nima deyapti?" deb bosib ketadiganlar ko'p deb, ammo o'shani bilib turibam u ham. Da. Mayli chiqib bunaqa endi bilmayman uni qilgan temasi boshqa emas, shunaqa ozod qiling bizni akamizni degan хотя бы namoyishda o'tib tursa ham bir прикольно ko'rgan. Bizda qonun bo'yicha mumkin emas namoyishda o'tkazish. Na, зачем вообще namoyish bu yo'q. Yasha yurimiz mazza qilib, kayf qilib shu. Да, men gapimni qaytib oldim. Yes, chu, men uzr so'rayman oldindan. Bizda одиночный пикет ham mumkin emas. Bitta odam turib mana qilib turib bo'lmaydi. Nimaga? То есть, бу законодательном уровне запретили, получается, да? Да. Всё. Без вопросов. А нам аж кнопку сесть рухсат олышы керек хакимиятан. Хакимият сизге ичкача рухсат бермейди у нарсаге. Ну, нима керек нам аш кылыш бизге доорумы? Биз халма нарса коноктырыптык. Конечно. Хаммасы яхшы. Осмонов Мусафа, юртымыз ривожданыпты. Карайлар канча курушлар болуп деди, кайтып-кайтып Санжар. Нима дейди? Энди ану гарыптагылар дейдими, ану четте жүргөн адамдар кандайдыр namoyishlar qilsa men ularni tushunmayman-da. Shunga bir men uchun bu chujda-da. Nimaga yetishmayapti sizlarga? Da, ularga nima yetishmayapti? Yevropaliklar. Kayib qilib o'tiringlar. Shunday. Qisib yashashi. Sabr, sabr. Aka, adashtirmang. Qisib sabr qilib yashaysan-da. Nimadan boshqa? Voy. Ne, prosto eplash kerak, hozir shunaqa davr. Eplash kerak bo'ldi. Da, da. Eplagan nima deydi? Jargonda Toshkentlik akalarimizni bilishardi nima deplagan meni. Eplagan oq ip o'tkazadimi? Tikadimi? Shunaqa edimi? Oq ip tikadimi? Qanaqa edi? O'sha epla yo'ni qo'paroq bo'ldi. Men o'sha aytaman. O'sha. Bularni zo'r gaplashib qo'yadigan joyi bor ekan. Turib-turibchi, anu bu durondan aytgandim-u, kechikib. Оп киту дию, так такой гавлаш хочешь, прикол. Я не мог сначала вникнуть в ваш прикол, короче, чем я так.
они прикалываются или что, серьезно? А потом прикол за приколом. Ну, и уля джудукоп юмористы для ушаку. Ну, до меня очередь не доходила, я просто сидел, смотрел. Да. Мен Тошкентче чевана пароида кылышым искитан прикол болуды. Битта вакыя болуды, ошо айтып бермокчумун. Ошондон башланган. Короче, камиз жүргөн пайтымызда жок деген бизде бирге иштеген бала бар да, такой карасыдан келген сурат жигит. И биз офисте жыйылганбыз, жок келиш керек азыр да. Телефон кылыпты, мен милиция ушлап алды. А десек, пропискаң жок депти. Бизде илгер шунака дейди, адамны ажыратышабыз. Сен вероятлыксан, сен Тошкенниксен, чисте ксенофобия деп. Мен айттым, чашма өз бараман дедим. Үште төрттө балалар менен бардым, Тошкенлик балалар. Сизде пропискаң жок. Менде өз пропискаң жок. И мен гапырып, окей, эмне деген гап? Окей. Сахнада көрмөгөнсүз баланы, сиз ашы өлү асына коткенсиз. Окей, бул пастаны шетте жүрөйдү деп менде. Yaxshi olib kelib, yaxshi olib kelib, Toshkentlik bo'lib berib, oxirida yuridi debdi men Buxorochada. Voy. Buna qaradi menga, "Ukam qatdansan u" dedi. Bahalla shetdami o'zi dedi. Yo, bo'ladi, bo'ladi. Ko'p. Endi hozir kurs tegmasin, ancha nima deydi, viloyat ajratishlar kamayib ketgan, oldin juda kuchli edi. Juda ham kuchli edi. Iman risk yilib olardim. Endi bu tug'ilib o'sganligim uchun опять hozir bez aniq gapiraman-da. Bari qulog'im har kuni Toshkent chevarni qo'shnilarim bilan gaplashgan bo'lsa, eshitgan, o'zim ham shunaqa uyda aralash gaplashaman. Qanaqadir shunaqa aralash Xorazm chevar bilanmi? Yo'q, Surxondaryocha, Qashqadaryocha, to'g'risi odam Qashqadaryodan, oyim Surxondaryodan, ularning chevasi bilan Toshkent, men chevam, garuchi mix. Qachon Surxondaryolar bilan taqshodlar bir o'ylansa, Toshkentlik paydo bo'ladi. Bu hamma biladi, to'g'rimi? Ha, sirasi o'sha, sirasi bittada to'g'ri. И ану shunaqa qobiliyatim bor edi. Toza Toshkentcha gapirib tursa hamchi. Bir qatidir, mana shu kichkina narsa, kichkina joyda, bitta harfdan nimadadir ting bo'lib qolsa, qatdan so'z aka deydi. Qayerdan? Yo, ba'zida shunaqa so'rayverdim. Oldin shunaqa, hozir endi qatdan deb aytaman, oldin o'zini xijolat his qilmasin. Aka qayerdansiz derdim-da. Shu bani bemalol gapirsin deb. Yo, hozir u ham balki bu ham o'zimiz tarafdan shaklda o'ylash uchun. Yo, agar Surxondaryodan desa, Surxondaryoni qatidan deyman-da. Unaqa-unaqa desa, bilsam dalish kirishib ketadi, bilmasam bo'ldi. Siz chaka deydi. Endi men tug'ilganman Toshkentda o'sganman. 1990. Men garchi tug'ilganman. Lekin men hayron qolardim Toshkentga ilk kelgan paytimda, gapirgan paytda qanaqadir bir qiynalib gapirishardi-da. Qayerdasan, nima bo'lsa. O'ylardim, nimaga endi tak napregayatsiya derdim-da. Вот nimaga hayot qiyinmi yoki deb o'ylardim-da. Yo'q, manera shunaqa gaplashmanera shunaqa. Ohang, tinarmandam. Xuddi anu mana Namanganliklar ham boshqacha gaplashadi. Da, ularda ohangda, u boshqacha. Ohang vashi boshqacha. Men birinchi marta eshitgan Namangan shahrida bo'lgan paytimda hayron qolgandim. Men nonke totimanman deydi. Voy, qanaqadir mashina gaplashdi. Nonke totimanman. Da. Qatta eng qo'pol shey va bizda qo'pol qo'pol endi nimaga qarab qo'pollik deganda ohangida anu endi biz mani ko'rayotgan toshkentliklar xafa bo'lmasin, lekin menga toshkentcha qo'polroq deb tuyuladi ohangida. Ha, u anu qo'pol emas, blatnoyroq, mensimayotgan. Da. O'zi qatdi, menga qarab o'zi nima qilayotganiga anu men tushunmadim. Bunaqa kontekstda любой anaqasi, u любой dialekt shunaqa bo'ladi, san menga qara, yo'q, любой anaqasi. Yo, menga qara nima deyapsan, yarashmayaptida ukam. Yo, Buxoroshada ham bor, mana bular. O, menga qara. Bu o'zi bunaqa mensimaslik emas-da. Yig'daman hozir. Ebi, sen beni o'zing chiqib kelib olib. Yo'q, haqiqatan ham, lekin Buxoroda san bilan borganimizda ham ana gaplashyapman. Vashi boshqacha-da, vashi boshqacha. Vashi negativ yo'q. Men o'zim tanishib qoldim birikta anaqa qizlar bilan. Endi men yoshman shunga. Men bemalol tanishib gaplashishga haqqim bor edi. Aka, короче, yotibdilar. Men, короче, ketdim, men zerikdim, kechqurun aylanaman deb ketdim. Shu bilan bedarak yo'qolib ketdim. Gaplashyapman mesnilar bilan, tanishyapman. Ey, aka, nima shunaqa gaplashyapti anu? Voy, bilasmi, tam unaqa. Yo, deb unaqa gaplashdilar. Dangal. Nu qaramo tak bu bilan hozir men yaqinlashib gaplashaymi yo'qmi? Nejni sezmayman-da, anu. Voy, bilasmi, tam unaqa desa, erisiz-da, bu tunlar gapirotdi.
Bu bilan pomon bratanlash borish kerak bu qiz bilan. E bu Buxoro Red Light District ga borganda o'sha. Buxoroda nomlaringizga chiqib ketdi. Zir-zir klublar bor ekan, bor. Diktasiga kirdim. Uh, dedim. Gapirsak-ku, gap bizda ko'payaveradi, lekin biz qisqartirib yuboramizmi, kamaytirib yuboramizmi? Bilmadim. Ano savollaringizda yo'qmi? Kulgulandiyadan bir ikkita bizga savol bersangiz. Sizlarga? Davayche, popробуем. Bormi savolingiz? Hozir eslay, bugun ko'p savol o'qidim. Qaysi biri hozir esimda? Mana mana savol. Tak. Bugungi qiziq savollardan bittasi. 19-asrda AQShda davlatlar shaharlarning o'rtasida yo'lovchi tashiydigan diligenslar bo'lgan. Diligens это карета, только сал узорок. Oddiy kareta сал узорок. Karetada 4 ta odam o'tirsa, diligensda 8 ta odam o'tiradi. Вот. Hamma bitta kartada ketsa ham, biletlar ikki xil bo'lgan, arzon va qimmat. Nimada farq qilgan biletlar? Oldiga qarab o'tirishdi, orqaga qarab o'tirishdi, faqat. Yo'q. Просто ano qimmat bilet otni ustida ketishga bo'lganda, u prostatani zo'r davolagan o'sha paytda. Bilamizki, 19-asrda AQShda eng katta muammo prostata bo'lgan. Ular yurganda ham ne to'k manziliga bemalol yetib boryapti, lichenni ham olib ketyapti. Omadi kelsa lichenni tashqari ham. Oyna bo'lmaganmi yo'q? Yo'q, yo'q. Bu kareta bilan bog'liq. Shaharlar o'rtasida uzoq masofaga. Uzoq masofada karetalar unaqa mustahkam konstruksiya emas, bilsanglar. Так. Hozir men logikasini o'ylamaslikka harakat qilyapman. Chunki 2 ball olmoqchiman. Yo, 1 ball olmoqchiman, 2 ball. Kulguli bo'lsa 1 ballmi? 2 ball. Yo, kulguli bo'lsa 1 ball. Yo'q, kulguli bo'lsa 1 ball, kulguli bo'lsa 1 ball, to'g'ri bo'lsa 2 ballda. Salot aytdi. Vot, hozir 1 ball bormi? 1 ball. Ozgina kullik-ku. Yarim ball, 0.5. 0.5 berib oldim. O ballda oxirida nima edi? Kim pul beriladi unga? Da. Savolim javaramiz bor. Har xil qiziq-qiziq pullar beramiz, masalan, 216 ming, 264 ming. O'shda mana shu turgan bollar necha puldir tashlashadi. O'shunaqa ana chorni, krasniy fonar anaqasidan bo'lsa, sistemasi. Ya endi kam pul qo'yamiz ataylab, чтобы odamlar kelgan mehmonlar tam motivatsiya bo'lib to'r topishsin. To'r top harakat qilib ketmasin. To'r top bu yo'qmi? Qilmaslik uchun endi baribir. Ay kulgulilar tag'acha bo'ylasin deb tag. Balon anaqa balon ustiga to'g'ri kelgani arzon emasmi? Yo'q. Bu karetadan buzilish bilan bog'liq. Bilin, kareta buzilsa. Ha, tag. Arzon biletni olgan, kareta buzilganda u prosta itarib ketadi. To'g'ri, to'g'ri. 2 3 ball, 2 yarim ball. Seriyozmi? Da. Sudrab ketganmi shuna? Qimmat bilet olganlar karetani g'ildiragi chiqib ketgan paytda tushmagan, karetadan arzonlar tushib itargan. Vo. Mana unda arzonni olishga vaqti to'q yo'q-ku? Ну, manzilga yetib olish kerak. Хорошо, bilib qolsa sudrab ketasanmi? Undan ko'ra qimmatini olib turgan yaxshi-ku. То есть, да, там ближайший anungacha-da. Да, qiziq javoblardan azam tichir kelyapti-da. Xo'p, variantlar ketyapti mana shu savolga. Qimmat bilet olgan yotib ketishi mumkin. Arzon bilet olganlar ustiga deydi. Yumshoqqina. Bir ball olgan to'shi. Da, oldi. Bu qachon chiqadi siz? Keyingi hafta. Keyingi hafta. Lekin bu hafta. Mana shu hozir sizlarga qachon chiqadi bilmadim. Shanba. Ну вот, yo chiqib bo'lgan bo'ladi yoki birga chiqadi. Все, окей. Unda хорошо. Это хорошо. Siz ball oldingizmi? Men ball oldimmi? Yo'q, harakat ko'rdim-ku, ana savollarni oldinga orqaga. Hozirgi ответim ham 0.5 bo'ldi-da, endi podkastkalar bilan 1 ball bo'libdi-da. Yo'q, lekin я бы не догадался. Agar sen aytgan edi, bular indamay o'tirgan. Да, прикол сказал, да? Вот именно. Yo'q, я lekin чисто ну приколге тихво, ну как. Ну, возможно, да такое тихво орудо, да? Ну. Хотя бы не что бы, ну, как вариант. И такой, да? Да. Не хотя себе, да. Zo'r, вообще, блин, Nozimbek siz bilan gaplashsa-chi, odam qanaqadir bor-u, anu kamerani yonida o'tirib, boshqa bilmayman, короче, вообще спокойный. Qanaqadir boshqacha, juda ham mazza. Mana mazza qildim bor. Bizda rubrika bor. Blitz. Blitz-da, чтобы oxirida qanaqadir qizg'inroq, qanaqadir shuncha gaplardan keyin ochko berilmaydimi? Ne. Eng qizig'i endi biz akamiz yaxshi ko'radilar tayyorgarlik ko'rishi. Blitz men ham yaxshi ko'raman, mayli. Xo'p. Xo'p, siz emas, faqat Krayni.
yozishda ana qildilar. Shunga lekin savollar takoy, obshiy juda ham. O'zi o'ylayapmiz. Har safar savol yozgandan ko'ra bitta obshiy 5 ta savol, misol uchun, bir xil savol. Har bir tikayotgan mehmonga o'shunaqa bir xil savol bersak, hammani fikri har xil-ku. Misol, hayot nima deganda kimdir hayot bu meni bolam deyish mumkin. Hayot esa bu meni jonim yoki tam kimdir shunaqa har xil. Так, birinchi savol. BMW yoki Mercedes? Mercedes. Ano, я ходить видео крутила, Мерс или Мерс идио. Ну, смотри, какой Мерс или Мерс. Мей Мерс? Мам, вообще машина ничего, я хтормим, да? Нема машины, нас? Машина мимо. Машина, это ты думаешь, телеграм-канал? Машина, это ли машина у меня? Я машина, а хтормим я бердым. А, чё? Как каблучник? No, my friend, it's okay. Yes. Man, ekologiya ne so'zlar? This is ravno indigenin and this is feminism, YouTube chiqdi inini. Yes. This is it means like dama kozor, my friend. Yes, my friend. Yes, my friend. Так, okay, next one. День или ночь? Ночь. Почему? Ну, яхшыроқ өзім хис қиламан кечки пайт. Кечасы ана ертелеп туруш ваши узрмы? Сізде савамы өзі? Да, да, да. Ертелеп 11 гече ухламасам агар. Короче, мен ухламаган хисап, да. Машинада. Саат 3-4 да примерно. Yo, 11-12 ikkilada maksimum. Yo, kechqurun 3-4 kechasi. 2-3 2-dan 5-gacha oralig'ida qaysi paytda. Так, bitta xotin yoki to'rtta xotin? Bitta. My friend. Yo, tushuntirib berish mumkin, tushuntirib berish mumkin. Endi biz shunaqa oila institutda qadratlar bilan katta bo'lganmiz. Bitta onamiz bo'lgan, bitta otamiz bo'lgan va ular bizaga faqat bizaga vaqt ajratgan. Faqat uyda bo'lgan. Yoki komandirovkada bo'lgan. To'rtta xotin bo'lsa, уже не полноценная семья, to'rtasi ham. Lutchi bitta полноценная семья yaxshi. Bitta bolaga ko'proq e'tibor bergan yaxshi, chim to'rtta bolaga ajratib mehr bergan ko'ra. Bu mana shaxsiy o'zim xulosam. Men lekin to'rtta xotinni xohlardim, shuning uchun mana kimdir menga yozib telefon qo'yotgan bo'lsa, bilinglar, deb prosta shu sizlardan keyin ham yana bo'ladi. Komandirovka etsalar, komandirovkada qatta bo'lganlar bilardim, deb so'ramoqchi edim. Ya, komandirovka bo'lmaydi. Bo'lgan bo'lsa qaytib kelgan-ku. Ya, nagli aytiladi, shunday aytiladi. Voy, men bekitib o'tiribdi-chi. Uylanmaganda keyin mana uylanishdan oldin shunaqa edim. Sardor uylansa shunaqa mumin qobil bo'lib qoladi. Ha, shunaqa aytaman. O'zi eng uchiga chiqqanlar uylangandan keyin kablok tagiga yotib oladi. Ha, shunaqa, shunaqa. Ano, bitta anaqa bor, sher deydi, to'y qilibdi deydi. Keyin to'y qilib tursa deydi, bitta sichqon kalamush kelib, sichqon kelib to'yana tajab ketibdi. Keyin ey nifigachi, chaqirchun bu yoqqa chaqir, voy sen kimsan? Menga qarindosh emassan, og'ay emassan. Nima menga bunaqa to'yana tajab ketasan? Sen mana uylanishimni oldin senda sher edim. Так что так. Nimadan kayf qilasiz akiz? Ko'p narsadan. Asosiysi vaqtimni mazmunli o'tkazganimdan kayf qilaman. Qanaqa mazmunli o'tkazish? Har xil kitob o'qish, yaxshi suhbat, nimadir olish. Bu kezdan 2.5 soatdan beri kayf qilyapsiz-da hozir, to'g'rimi? Da. Skype. Yo'q, haqiqatan shunaqa bo'yotgan bo'lsa zo'r. Da, da, da. Ne, вообще по кайфу. Ko'ngil uchun aytvorgan bo'lsam. Agar qolganlar ham shundan kayf qilyotgan bo'lsa, biz xursandmiz. Auditoriya bilan ba'zi gaplashib turamiz, demak. Da, yaxshi, sizlar. Kelishyapsizlar. Siz bu yerga qarasangiz bor, aka, unga qarashish shart. Yes, shu aka, hammani o'zini kamerasi bor. Hammaga bittadanmi? Ha, ha. Yaxshi. Так, davlat ishi или движение? Движение. Движение. Калора yo'q, yo'qoladi baribir. Qachon? Yo'q, yo'q. Так, okay. Pora berish или qamoqqa tushish? Pora berish yoki qamoqqa tushish? Pora berish. Конечно. Конечно. Да, lekin bu biz bu narsaga tarif qilmaymiz. Siz qamoqni tanlang, iltimos. Да, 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 да. Mashaqa bo'ldi, siz. Mashaqa zo'r notada, biling. Nazim aka, biling, Abdushi. Abdushi, Abdushi. Birinchi marta ko'rganman aka, sizni lekin 20 yildan beri tanib o'tgandek mazaxa gaplashdim. Ajoyib dilgir yigit ekansizlar, anchaga mazza qildim. Siz ham, tortinmasdan gapirar ekansiz, mikrofonni bermadingiz hech kimga, i при этом kerakli joyda prem berib qo'ydingiz, ana xijolatda nima deyishni bilmay, nima deyish kerak edi, deb o'tdi. Bir orada stupor bo'lib qoldi, ting bo'lib. Ну, это uni qirq qo'yamiz, stupor bilmaysizlar sizlar. My friend, uni qirq qilmaydi, uni prosta shunaqa montaj qilinadi, qirq qilmasdan. Ha.
o'tga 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 qilsa zritsiya sezmay qoladi. Men bilmayman-da, men bilmayman aka. Chunki biz rahmat aka zritsiyalarga просто yana podpiska yozinglar, komment yozinglar, share qilinglar. Yes. Aka yana podpisatsiya qilinglar Telegram kanallariga uje kerakmi? Da, shunga shart. Sizlar eshitadigan suhbatni biz hozir mana yozib olib xayrlashyapmiz. Kengisini aka hozir o'chirgandan keyin gaplashamiz. Endi bu yoqqa o'ziring deb. Bu yoqqa eng qizig'i radnoyli bo'lish kerak edi. Uchun yaqin bo'lish kerak edi. Kelinglar mahtiyasi uchun. Tashdi kelinglar adresni tashab qo'yamiz. Adushi. Lokatsiyani. Всё. Rahmat. Sog' bo'linglar. Yana nima gap? Nima gap? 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 Nima nima gap? Nima gap? Maqsad. Suhbat. Podcast. Nima gap? Maqsad. Suhbat.